biz filmlarini ko'rib o'sgan nima inson. Noming uchun ishlar ekansan, keyin nom san uchun ishlaydi. Keltirib o'tirgan kinolarni, kinolarda o'sha Farruh Soyev qaysidir ma'noda mashhur qilgan kinolar bor-da? Kamerani qo'yib turib shunday ko'rsang, uh, deysan. Qadr qimmat yo'q. Chunki biz festival qilishni o'rganib oldik. Xudoga shukr, mana shu yerda grimyor bor ekan. Qarang, zapret yo'qmi? Sunbekmadan obraz kelgandagi yo'lda. Odamlar bir-biriga laqab qo'yganlar. Ular Sunbekka o'xshab kelsangiz, bizga aytilar undan. Nima kinoingizda memuarlarga asoslanasiz degan odamlar o'zlari raqobatda yutqazib qolib ketdi-da. Bunda olib qarasa, prodyuserlar berayotgan pulni qaytardik. Shunda kim yozibdi? Mana shunaqalarni yo'qotish kerak. Kelginda kuyov bilan kelin olingan qishloq qayerda? Unda hali bor edi eng yaxshi rolni ijro etishga vaqt. Yomon qaynonasa, yomon qaynona, voy o'lmasam. Bu qo'y berilyapti, avlani odamlar o'zi ko'rgan, sotib ko'rgan. O'zbek kinosi desa, birinchi xayolingizga qaysi kinolar keladi mana? Bugun bizda Shoira G'iyosova, kak televizion stilni boshlashga o'xshab qolyapti, no Shoira G'iyosova biz filmlarini ko'rib o'sgan, nima deydi, inson, ya'ni avlodlar katta bo'lgan, o'sha kelganda kuyov, kelganda kelin, o'zimdan o'zimgacha To'xta, men o'qib beraman mana. Ssenariy yozgan filmlari mana Iminni. Ko'zlaring mayus, nahotki sen, kelgindi kuyov, voydot sumalak, kelgindi kelin, jazo, Kaminaning oilasi, sitcom teleseriali, birinchi sitcomlar menimcha. Kaminaning oilasi kim? Sevgini atir 1-2, yig'lamagin, so'nggi lahza, men bu men, o'zimdan o'zimgacha, sensiz, erkatoy, qutqaring qaryapman yoki qutqaring sevib qoldim. Dada, sevgi balki bu jannat, qo'rg'on, poyga, andijoncha muhabbat, aka, baronni birinchisi, yana mahallada dudu gap, rejissor Shuhrat Abbosov, kallaxona live. Da. Kallaxona live. Hozir endi yangisi. Aha. Olim o'tdi. Va Panoh va Sotqin filmlarining ssenariysini yozishda ishtirok etgan Shoira G'iyosova. Men savolimda 2010 yildan 2016 yilgacha boshqa ssenarist bo'lganmi yo'qmi o'zbek kinosida? Yo'q, bo'lgan. Hamma kultiv kinolarda bular. Endi bu narsaga bir ijodkor sifatida birinchi noming uchun ishlar ekansan, keyin nom san uchun ishlaydi. Buning uchun lekin haqiqatan mehnat. Nima deydi, ssenaristlar nima uchun вообще o'zi yozadigan odam kam. O'shaning uchun sizlarda endi menimcha sal ochiqroq gapirsak bo'ladi shekilli. O'tirib yozish uchun sabr, toqat bu birinchi o'rinda. Keyin fantaziya bu вообще haligi uni tepasida turadi va огромнейший o'zi aslida orqa kerak deyishadi. O'tirish uchun. Bu deganiki men shunaqaman demoqchi emasman, lekin nima deydi, sabr kerak. Sabr kerak, fantaziya kerak, obязательно bilim. Mana bu 10-15 minutlik videoga masalan ssenariy yozamiz, shuni o'ziga qancha o'tirish kerak bo'ladi, mana bu nima desak ekan. Endi kino, endi u kino. Men birinchidan o'zimni rahmatlarimni har doim yetib kelganman o'sha Rustam Sadiyevga. Negaki har bitta insonichi ichidagi bor narsasini ko'rib turib o'sha narsani chiqarib oladigan odam ham bo'lsa agar, bu nima deydi, katta mahorat ekan. Biz bilmaymiz kim ichida nima yashirinib yotibdi. Kimni ichidadir jinni bor, kimni ichidadir juda katta talant bor, kimdadir har kim o'zining ichida nimasidir borda, ana o'sha narsani tortib olish kerak. Demak, ana jin chiqaruvchilar nimadir qiladi, jinni chiqarib oladi, kimnidir mahorati yashirinib yotgan mahorati o'zi ham bilmaydi. Ana o'sha narsani chiqarib oladigan haqiqatan ham shunaqa bir odamlar bo'ladi. Menda misol uchun balki o'sha narsani ko'proq ichimdan deylik, davay deb chiqara olgan va u narsani tomoshabinga namoyish qila olgan shu Rustam Sagdiyev. Rahmatlarimni aytaman. Keyin endi anu boshqa rejissyorlar bilan ham u yog'iga ishlab ketish. Ayniqsa endi nima demoqchimanki, bizda ko'proq ssenariy bilan ishlaydigan rejissyorlar yo'q-da. O'zinikini qo'shib nima qilib tashlaydi, to'g'rimi? Da, o'tlab ketadi. O'zi xuddi ssenaristdek bo'lib ketib qoladi. O'tlab ketadi, ssenariy bir chetda qolib ketadi, keyin aytadiki, nima deydi? O'zi aslida yozdiradi sizga o'tirib olib. Yozdiradi, siz yozib berasiz, o'ylab berasiz. Kimda oladi-da, shipitib
boshqa narsani o'yotgan bo'lsa, nima olsan desa, aytadiki, "Yo, to'xtab turing" deydi. "Siz jim turing" deydi-da, o'zinikini o'tlashni boshlaydimi? A, u ertaga dublyaj bor. Dublyajda haligi u yog'ini bu yog'iga ula olmaydi, misol uchun, ovozi o'zida. Keyin haligi kadrni ko'rsang, u yog'i ketib qolgan, bu yog'i ketib qolgan, bir-biriga ulanmagan. Keyin o'tirasan-da, uyalib ham ketasan agar shu narsani men yozganman. O'shaning uchun Xudoga shukr, yozgan narsamni men bilaman kimga yozayotganimni. Obязательно o'sha odamni men bilishim kerak. Kim oladi bu narsani? Nima ish qiladi? Shunaqa. Nima olgan? Balki men demoqchimanki, men zo'rman demoqchi emasman. U meni tushuna oladimi, yo'qmi? Balki men kechirasiz, to'poyroqdaman. Sizda produktingizda bu, sizni yaratgan qanaqadir bir bola deydimi, produktda bu narsa, u ertaga netkanarardan tashqari ham ertaga u qanaqa ko'rinishi baribirda. Uni siz uxlamasdan voy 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 hamma yoqdan gap eshitib, oiladan gap eshitib, "Men buni qilmading, buni qilmading." Hali bolalardan ham gap eshitib, kerak bo'lsa и как мать, ayniqsa men ko'p yozganimda etardim deyim. Yozishi ayol kishiga chiqargan mas ekan, erkak kishiga, chunki erkak kishiga kofe olib kelishadi. "Yozing, yozing, nimalar, masalan bir narsa chiqmay qolsa kimdandir kelib alamini ham olib ketadi." Bizda yo'q, ayol kishi o'tirib yozasan-di, anitam, "Bolam maktabga borishim kerak edi. Ana darsini qildimikin, yumga adasan etdi, nima qotdi, choyini damlab berish kerak edi." Hamma narsani, lekin shu bilan xayolingda o'sha ssenariyni pishirasan. Shuning uchun ko'pincha o'tirib, "Nega Xudoyim ish qilib mayli, Allohni bergani ayol kishi qilib yaratib, masalan, bizga shu narsani bergan ekan, shuni o'ziga shukr. Agar shu tomoshabinni ichiga kira olgan bo'lsa." Keyin ko'p dedi tushunishim bo'yicha hammasi ko'pi tijoriy film, a? Tijorat film. Davlat anaqasi. Davlatki bo'lgan, lekin kamroq endi. Davlatki bizda sotqinda shunda bo'lgan. Qo'rg'on, ko'proq Qo'rg'on ham o'sha davlat. Endi unda tushunarli. Da. Shuning uchun ham kinolar yaxshimi deyman-da. Tijoriy bo'lgan. Tijorat, tijorat degan chim. Tijorat filmi bilasizmi, bitta narsa. Davlatdan pul olib uni kino qilishadi-da, qanaqa kino qilsa qildi, uni pulini qaytarib berishi to'g'risi. Davlatniki nima qildingmi? Kechirasiz, propyornul deydimi? Shu bo'ldi, o'tdi ketdi. Lekin qaytarib berish bu agar prebil olib kelmasa, qilayotgan kinoingiz uchun kino qilish. Tijoratda mas'uliyat ham shunda. Hozir dunyo kinosi nimasida ham kino o'zi san'atdan sanoatga ham aylangan. Chunki pul olib kelmasa u kino nima keragi bor? Ham uni odamlar ko'rish ham kerak. Ham pul olib kelish kerak. Pul to'lab ko'rish kerak. Da, i ma'naviyatga ham qanaqadir o'zini hissasini qo'shish kerak bu filmlarda. Ani kinoni qilib qo'yasan-da, boradi-da bitta festivalda qanaqadir o'rin olib keladi-da, bo'ldi, uni xalq ko'rmaydi. Nazachim taqul. Festival ham Venetsiyaning qaysidir bir 100 ta festivaldan bittasi bo'ladi, Italiyaning festivalida bitta deb kelishadi. Yo, men tan beraman, bizani kinochilarimiz agar воля берса дейдима айтады если даш волю бизани киночиларда бир талантли халиги ижодкорлар юди жуда ҳам зўр ижодкорларимиз мактаб яхши бўлган мактаб яхши бўлган вақтида энди мен айтмоқчи эмасман ана кўчадан бугун кириб қолган нималар эмас ҳақиқий ўқиганлар bizda juda ham haligi maktab zo'r bo'lgan vaqtida men haligacha tan beraman. Qayerda ular xey? Nimaga bizni kino Wi-Fi'ga serial olishayotgandirda? Akbar ana shoshmay turdi, o'zingiz shuni o'zini olib keldingiz. Masalan, sizlar o'qigan o'sgan paytda maktablar davrida masalan kimdir o'sha institutga kirsa 6 yil qanaqadir ustozlarda o'rgandi, 4-5 yil o'qib, mablandir chiqar, ya'ni yo'l aniq edi. Ha, hozir tan olish kerak. Menimcha balki menga shunday deyishgan, san'at boshqa sohaga oid institutlarda ahvol unchalik yaxshi emas deyishgandi va hozir bolalar institutga borganda ko'ra rostdan shunchaki o'zi tam Instagramda, YouTube'dan madr qilib o'rganib olyapti, tashqaridan kirib kelyapti, lekin masalan yangi avlod ham yetishib chiqadi-da hozir. Ular turibdi, endi institutga boraymi yoki tam prosta ko'chada o'sha oldiga kimgadir shogird chiqib madr o'rganayman deyapti-da. Mana bu gapingiz haqiqatan ham to'g'ri. Chunki hozir mana teatral institutni bitiradi-da, borsa haligi kechirasiz, teatrlar darrov kela qolam deb barini ochib kutib olmaydi. U
turtinib surtinib qanaqadir bir yo'l bilan chiqish kerak. Nima qiladi? Hozir yana bir imkoniyatlar tug'ildiki, vanchilar paydo bo'lishni boshladi. Van man har qanaqa nima deydi, san'atni o'zi aslida hech qachon ani bo'lmapti demayman. Ha, yaxshi bo'lsa qabul qilaman. Lekin vanni ham kechirasiz, ani haqiqatan ham intellektualni odamga bachkana bo'lmaydigan narsa bo'ladigan bo'lsa, пожалуйста, uni qilsin. Lekin bechara siz aytayotgan o'sha teatralni institutga boraymikan? Men bunga boraymikan? Teatralniga boraman, 4 yil o'qiyman. Ani taburetga ko'tarib yurib o'qituvchilarga xo'p deyman, bahoyimni zo'rga olib, xo'p mayli, o'sha yerda bitirib chiqaman, diplom olaman, ikki qaqqa boraman deydi. A mana voyinchilar. Ani ikkitasi chiqyapti, bir-biriga qanaqadir gapni gapiryapti-da, i popularni bo'lib ketyapti. Puli ham bor. Haligina qasi ham bor, lekin nimaga bizdan professional aktyorlarimiz, juda zo'r aktyorlarimiz bor, vaynchi bo'lmaydi. Nega? Nega? Vaynchi, vayn balki o'ziga ep ko'rmas, yengil ep ko'rmaydi. Ep ko'rmaydi. Endi buni ham ja haligina qasi san'at demoqchi emasman. Mayli, agar kimdir o'shaning orqasidan nonni yeb yurgan bo'lsa, omadini bersin. Lekin men o'ylaymanki, haqiqiy san'at u baribir sahnada nima deydi, bir pog'ona yuqorida turish kerak. Ya vayn bilan kinoni o'z taqqoslanishini o'zi ham noto'g'ri. I vot men yana bitta narsani aytmoqchimanki, yaqinda endi to'g'ri kinoga ham hozir ana vaynchini olsang popularni bo'lib ketadi kinoing. Yo'q, men unaqa narsani tarafdori emasman. Agar yaxshi ssenariy bo'lsa, u har qanaqa g'ali ko'chadan olib kelib turib bitta nimani o'ynatsang ham o'sha yeb ketadi. Yaxshi kinoni qila olishi mumkin. U shunaqa paytlar bo'lgan, mana popularni aktyorni olsang, kino ham zo'r bo'lib ketadi deydi. Endi popularni olib kelib o'ynatgan yo'q. Agar uni tegi bo'lmasa, hech qanaqa kino bo'lmaydi. Mana siz ssenariy yozgansiz-ku uni. Yozganingizda mana shu kino yeb ketadi javob deb bilgansizmi uni? Yo'q, endi oldindan aytmaysan avvalo xudo. Uni lekin men yozayotgan paytlarim bo'lgan, mana masalan, oddiy narsani edi, kelgida kelindi. Mana o'zimdan o'tgan, yarim kechasi o'tirib yozyapman-da. Yana bizi, ammo uyimizni remont qilayotgan bo'lganmizmi, shunaqa bo'lib qoldiki, bitta xonaga kirib, o'sha yerga kirib o'tirishimizga to'g'ri kelgan, boshqa joylar remont bo'layotgan bo'lgan edi, to'xlashyapti. Men kompyuterni qo'yib olib, o'sha yerda yozyapman-da. O'sha Jahongir joylari bor edi. Yana men Jahongiri ham o'sha haligi balki fantaziyamdagi rasi boshqa bo'lib ketdi. Da. Mana o'shalarni yozayotgan shunaqa kulga kelgan, qiqir. Endi uni agar tashqaridan ko'rsa, shunaqa yozayotgan narsalarimni bu sal tomi ketyaroq deb o'ylasa ham kerak, agar uni tushunmaydigan odam bo'lsa. Lekin ko'p narsani dialogni birinchi o'sha tilimga o'tkazib gapirib ko'raman-da. Demakki, shuni gapira olamikan aktyor? Qanaqa gapirar ekan? Haligi tiliga tez o'tirarmikan? Endi balki men o'zim aktrisalikdan chiqqanim uchun shu narsani haliginaqa uncha-muncha gap yeb ko'rmasam kerak. Demak, tanlanishiga qatnashgansiz aktyorlar o'zizam? Albatta. Kastingga qatnayman. Bo'lgan, mana masalan kelganda kelindi postoyanno o'sha kastingda o'tirardim. Sevginator kastingida. Aytmoqchi bo'lganim, masalan, aynan sizni keltirib o'tirilgan kinolarni, kinolarda o'sha Farruh Soyev qaysi romanda mashhur qilgan kinolar bor-da? Vizitnaya karточка. Vizitka kartochkalarida o'sha edilar-da, u yerda keyin Azizrajabniki ham, tem bo'ladi Azizrajabniki. Nahotki sen. Da, o'zimdan o'zim kechasi ham ayniqsa kinolar. Ya'ni ularni o'zingiz ko'rib, siz ularni tanlayotganda ular uja mashhurmi deb, panoqda adashmasam ular mashhur emasmi? Yo, mana masalan, Nahotki senda Rustam bilan o'sha kinoga o'zi aslida boshida boshqa ashulachi ayolga yozilgan edi. Lekin men o'ynamayman deyordilar, keyin biz bo'ldi dedik, boshqasiga nima qildik, keyin aktyor tanlashga kelganda yangigina litso takoy qoshlari tutash Adis Rajabov. Masalan, men birinchi bilasizmi, an chutyo degan narsa bor, kamerani qo'yib turib shunda ko'rsang uh deysan. Hali oldin boshqa kinoga o'ynagan? Da, yo'q, o'ynamagan. Yo'q, o'ynamagan. O'sha kinoda masalan shunda ko'rib etasan, ana aktyor deysan. Ko'z gapiradi-da, ko'z gapiradi. Men ham ko'zim gapiradi. Sizning yumorlaringizga ham qanaqadir to'g'ri kelardi, ya'ni u
Yumanistikki yiptir. Nimaga? Chunki qarayapman ko'rdingmi o'sha ku qanaqa edi? Qutqaring qarayapman. Qutqaring qarayapman. O'zi o'sha bu ham bugungi kunni yoshlariga yozilgan narsa. Nimaga men bilmadim, nima hech qayerda ko'rganim yo'q bu kinoni. Bu filmda o'sha bugun yoshlarimiz birdan shunaqa bo'lib qolmoqchi. Tez bo'lsa-da, men uni aytmaydiki etap bor. Qanaqadir bir nimagadir erishib, nimandandir o'tib men shunga erishishim mumkin degan narsa yo'q-da. Yo'q, men shu bugun bo'lsa, ana o'shanga xudano ertak nima fantastikki qilingan film. Fantasy, fantasy. Ana o'sha kinoni ko'rdim men, onda o'tiruvdi. Ana o'ladigan oxirida o'ladigan joyi bordi-ku. Endi spoiler bo'ladi javob. Endi xafa bo'lmaysizlar. Kinoni ko'ringlar, oldin keyin o'sha to'xtatib keyin ko'ringlar. Bo'lgandan keyin tushib olib chiqsa-da, endi nimaga tushdi, nimaga? Nimaga qo'ymadingiz? Tugash kerak edi. Mash o'lgan joyda qosini qosini zo'r bo'lardi-da. Endi nima kerak bor? Umid berib qo'ydi-da, yana. Ana ana o'shanisi, menda ham ko'pincha anu endi rejissyorlar bilan haliga kurashib, voy voy deb aytaman, bir xil mahal endi rejissyorlar o'zini nimasida turib oladi. Yo, ya xachu va takot deydi. Happy end-da. Happy end-da. Nodo o'shani yo'qotmaslik kerak edi-da. Ana o'sha bilan agar tugatgan anda o'sha zritilga u boshqacha ta'sir qiladi. Shok berardi ko'proq. Hozir og'irlik bo'ldi-ku. O'sha masalan, deylik, hayotda ma'lum haqiqatlar ko'rsatilgan-ku yerda. O'sha og'irlik bilan qaysidir ma'noda qabul qilish kerak bo'lgan narsalar edi ular. A uni uyg'onishi bilan o'dagoy ha-ha-ha lalaki-ki i tipa yengil o'tib ketdi. Ya'ni nima qiyinchilik bo'lsa ham yengil o'tib ketsa bo'ladi. Tipa shunaqa izayani berib qo'ygan dedi kino. Endi u nima deydi? O'sha yuk bilan chiqib ketsa yaxshi bo'ladi. demoqchisiz-ku. Akadagiday emasmi? Akada yuk qoladi sizdan. Achinasiz, hammasi yaxshi bo'lib ketmaydi. Kinoni boshdan bir kutasizman. Mana hozir ish yaxshi bo'lib ketadi, mana hozir yaxshi bo'lib ketadi, mana yaxshi bo'lib ketadi. Yo'q, hayot unda qolmaydi. Hayotda oxirgacha yashash kerak shu narsani. Zo'r itak odamlar qamarsan, oddiylashtirgisi keladi, osonlashtirgisi keladi, umumiylashtirgisi keladi ko'p narsani. O'zi butun dunyodadir. Endi biz shu yerda shu jamiyatda yashayotganligimiz shu shunaqa. Endi bunaqa ko'rinishdagi yakunlar ham yanada o'sha narsani beradi-da. Qancha aslida og'ir ekanligi, aslida nima deydi? Qiyinchilikla murakkamligida qisqa menimcha shunaqa narsani potensial bera oladigan asar edi bu. Ko'p kishilik gapiradi, masalan, boshqa odamlar ham bor, masalan, tez bo'yashga qiziqmanglar, buni qilmanglar, moliyaviy savodxonlik balo batal qiladi-da. Men bu narsalarning ichida yuraman-da ko'p. Keyin bu kinoni ko'rdim-da, vaqt ham bunda zo'r ekan. Shunga to'g'ri keladigan shu zamon. Mana prosta bitta kino bilan isbotlab qo'yilgan ekan deb, shuna o'ldi-da, vaq, kay, vaq, zo'r kinoda turib, shuna happy end bo'lyapti. Endi demak, oxirgisi, oxirgisi picha tugadi bo'ldi. Oxirini sekingina kesib qo'yish kerak ekan. Men o'zim hamchi, mana esimda bor. Yoshligimizda hamma ham hind filmlarini juda yig'lab, siqtab ko'rgan paytlari bo'lgan. Men bitta kinoga shunaqa kirganman-da, ko'rganman. Qarab o'tirib, kino zo'r bo'ldi-da. Voy dedim. Keyin mundoq qarasam, xuddi qanliqqa tush bo'lib tur. Ishonasmi qa? Hamma narsa tushib ketdi. Da. Ana voy, shuncha yig'lab, shuncha pirjvat qilganim qayerga ketdi? Shu qadar qiymat qolmadi. Ikkim bu ham mana o'zi aslida mana shunaqa men xolamagan edimki, o'sha kerak bo'lsa nepanyatniy qilib, shu yotgan joydimda hali ko'zini ochmasdan-da kamera ko'tarib, da yo'q bo'lib ketsa, nepanyatniy. O'zing tushunib olding. Ha, o'zing tushunib ol. O'shaning uchun ham Gollivud aqllidi. Gollivud bunaqa narsani ochmaydi desa, kengina hali film muhokamalar boshlanadi kino atrofida, kino kritiklar boshqa narsalar. A может быть вот так вот было. Может быть, мам, наха qilish kerakmidi degan narsa u yog'ini endi zritilga qo'yib beradi. Da, o'zi uch qanaqa tushunsa, shunaqa davom ettirib oladi. Bizda balki tarbiyaviy narsa sifatida ko'rib qolingandir ma'lum vaqtda ham ma'naviyat u bu orqasida ham tushunaman, ya'ni ssenariy sifatida ham tushunaman. Balki sabab shundadir shunaqa yakunlani, ya'ni davlat xohlaymizmi yo'qmi, davlat kontroli normalni bo'lib kelgan qissadan qissa nima degan savol qo'yib qo'yish. Qissadan qissa degan narsaga baribir, masalan, o'sha vaqtdagi davlat ma'naviyat, o'zbekchilik, yaxshi yakun, mana shunaqa narsalar, ya'ni ideologiyani qo'shilishga qaytirmadi yoki majburlik yoki ertangi kunni o'ylab qo'shish degan narsa balki ta'sir qilgandir. Endi haliga как бы bu ham извините меня, это фантастика degan narsaga degandek qilib tugatildi-da, lekin o'sha joyda shunaqa qilib agar tugatilganida unda filmni bugungi yoshlar ham balki boshqacha ko'rgan bo'larmidi. Keyin
kinonun nomi Qutqaring qarayapman turibdi siz anaqangizda. Bu yoqda YouTube'da men Qutqaring qarayapman deb yozdim, yo'qda. Qutqaring sevib qoldim deb turibdi. Ya deyman, kim bu boshqa kino bo'lsa kerak deb o'ylandim-da. Qutqaring qarayapman deb boshqa joydan topib ko'rdim bir bola qilib. Keyin qarasam o'sha kino ekan bu. Faqat Qutqaring sevib qoldim deb qo'yilgan ekan. Uni o'zi aslida Qutqaring sevib qoldim. O'zi ikkita nom bilan ham qilishgan Qutqaring qariyapman. Ya'ni uni xo'chdi. Lekin bu yerda sevib qoldim. U sevgini orqasidan ko'p narsaga ko'rdingiz. Bitta o'sha sevib qolgani uchun tezroq o'sha narsaga erishsam-da, mash qizga ham erishsam, tezroq bo'lsa hamma narsa, tezroq boyib ketsam, tezroq mashina olsam, tezroq uylarim bo'lsa degan nimada o'sha sevib qoldim degan bizda shunaqa bo'ladi. Ko'pincha yozilayotganda boshqa nom bilan. Keyin film uje chiqishidan oldin boshqacha nom bilan chiqib ketadi. Na, ko'proq kuzatib o'shasakamiz YouTube bu chiqarayotganimizda ham boshqa mavzu olamiz-da, keyin chiqarayotganda boshqa nom bilan chiqaramiz. Boshqa nom bilan, chunki hamma narsa uchun o'sha nom javob berish kerak. A kinoda shunaqa narsaki, ham yozilishi chiroyli bo'lish kerak. Mana yozilishi ham boshqacha bo'lish kerak. Keyin vizuvalshi o'zini o'ziga chaqiradigan narsa bo'lish kerak. Nomi o'zi ham nomi o'zi ham ko'p narsani aytadi-da, gapiradi. Masalan, Parazitlar degan kino albatta ko'rgisi keladi. Da, nomi o'zi qanaqa? Parazitlar. Bizda masalan, kino siz ssenariylar olingan kinolar ko'p tijorat bo'lgan. Hozir masalan, ma'lum ma'noda davlat qazirmonda monopoliya kinosida qildi deysham mumkin-da, menimcha ajratilayotgan pullar yo'llanayotgan kinolar orqasidan. Agar deylik, mabodo yana tijorat yonib chiqsa, hozir tijorat ancha nima qilib qo'ygan, televideniya bilan qo'ygan, Ahad Qayum bu shu tomonlama ketib qolishdi. Agar yana yorib chiqsa, ya'ni pul nuqtai nazardan kattaroq pulga aylanishni boshladi, balki qanaqadir sponsor paydo bo'lar, nimadir bo'lar. Nima deb o'ylaysiz, yana o'sha davr qaytib kelishi mumkinmi? Chunki yana gap faqat puldanmikan? Hozir tipa ma'naviyatimiz ozgina pasaydi-yu. Ma'naviyat g'oya pasaydi. Endi bilasizmi, birinchidan men nima uchun shuncha yil kaltayib kelganman? Hattoki agar kerak bo'lsa, mana 20 tadan ortiq ham kino qilindi. Lekin na mukofot bor, na davlatda hech qanaqangi, hattoki bilasizmi, men bu narsani ochiq gapiramanki, qadr qimmat yo'q. Biron joyga bir narsa so'rab borsang ham sen kimsan deyoradi. Taniydi, lekin kimsan, ну что deydi. Понимаете? Agar masalan, balki men hayron qolaman. Bitta ashulachi bitta ashulani yetsa-da nom ham berishadi, mukofotlar ham berib yuborishadi, to'yni ham pulini oladi. Endi a bizda nima? O'shaning uchun balki yozadigan odam yo'qdir. Hech qanaqa qadri yo'q. Mana yozib bergan, mana tijorat filmini yozgan. Ну что deydi? Lekin kechirasiz, o'sha tijorat kinosi poqaliniyani o'stirdi. Poqaliniyani katta qildi. Qancha-qancha yoshlar mana mana shu filmda katta bo'ldi. Nimasi yomon? O'tta yomon narsa targ'ibot qilinmagan. Kechirasiz, bugungi seriallarga qaraganda har holda yomon narsalar gapirilmagan. Men har doim bitta narsani hisobga olganman. Bu kino ko'rsatilganda men oldimda xo'jayinim o'tiradi, onam o'tiradi, bolalarim o'tiradi. Demak, men hamma bilan shu kinoni ko'rishim kerak. Uyalmasligim kerak. Oilaviy kinolar ko'pchilik. Oilaviy. Men uyalmasligim kerak. Oyi, nima balo qildingiz? Lekin bitta kinoimni ozgina nima qilaman? Oshiqlar. O'shani ko'raman nima? Oshiqlar. Endi to'g'ri, mendan bosh roldagi Farruh Soyib. Lekin aktyorlarga gap yo'q. Men aytaman, aktyorlar haqiqatdan ham zo'r. Endi menda talab qilingan narsani yozib berganman. Chunki ko'proq ko'cha bo'lsin, ko'chacha bo'lsin deydi. Ko'cha bo'lsa mana senga ko'cha deb. Men to'g'risi juda klassika, klassikski nimada katta bo'lganmiz. To есть klassikani ko'proq o'qib, o'shanda tarbiya olganmiz. Teatralni instituti bitirganimdan keyin men endi aktrisa bo'laman. Men Medeyani o'ynayman, teatrlarga borib, men palonchini o'ynayman degan odam edim. Keyin oilaviy sharoit bilan men kichkinagina mikrofon radioga kirdim, konkurs orqali o'tdim-da, endi radioda diktor bo'lib ishlashni boshladim. Qarasam, men o'zimni o'sha yerga kichkinagina xonachaga ko'miyapman. Anu ich bor-ku, to'lib toshib ketyapti-da, nimadir qilish kerak, nimadir qoldirish kerak, nimadir qilish kerak. Shunaqa qilib sekin-sekin men o'zi aslida ijodimni radio multfilmdan boshlaganman.
o'shetda radioda eshitib o'tiradigan bolalarning multfilmlari. O'shalarni serial qilib yozib, keyin kelishardi-da, mendan ana gonorar berish kerak bo'lsa, siz ana nimani tarjima qilgan narsa qaysi nima kitobdan tarjima qiluvdi? Bu tarjima emas, bu original. Bu maqta olib beraman. Yo'q, doim o'ylashadiki, siz qattandir ko'chirib olgan yoki sizga kimdir yozib bergan. Bunaqa yaxshi odamlarni maqtadan topaman, yozib beradigan odam. Men bu menni ko'rganda kino shunaqa deb o'ylaganman, qayerdandir olingandir deb o'ylaganman. Yo'q, endi qanaqadir asnovasi, masalan, kitobni deylik qaysi bir vot bo'ladi. Men boshqa syujetdagi shu идея bilan bog'liq boshqa syujetdagi narsa bo'lishi mumkin. Shundan kelib chiqdi. Но o'ti полный hamma narsasini o'zgartirib, umuman boshqa narsa qilib berish. Shunaqa narsani qilganmiz juda ko'p. Lekin bu degani plagiatstvo emas. Plagiatstvo deb boshqacha nima deyiladi-da? Да, plagiatstvo уже boshqa kinoni shunda birga bir olasan, birga bir qilasan. Mana o'zimizdan o'zbek seriallarimizni ko'pini даже turk seriallardan chopishadi, olinadigan bo'ldi. To'g'ridan to'g'ri chopishadi. Да. O'shanchun aytayotgan narsamki, men doim tijorat filmlarini yozganim uchun va u filmlar hali nima deydi, katta-katta kinoteatrlarni yorvorgani uchun hali haqiqatan ham juda ham ko'p odamda kelib, men esimda bor, hattoki o'zim ham mana kelganda kelinga, men hozir sizlarga aytib beraman, men endi bir ikkita joyda gapirishganda aytib bergan edim. Kelganda kelinga shunaqa odam ko'p kirgan ekan. Men endi nima kinoni topshirganmiz. Bo'ldi. Hali pulini ham olmaganmiz. Bir tin pulim ham yo'q o'zi. Keyin shu ishga avtobusda o'tirib, trolleybusda o'tirib borib kelib yuribmanda siz maya qarang, shu pullaringizga anaqalar olibsiz, villalar olibsiz. Man tushunmadim, qanaqa villa. Villalar olgan ekansiz, o'sha odamlarda shunaqa shovshuvda yozgan bo'lsa, demak uni rosa puli ko'payib ketgan. Man aytaman, man bunaqa narsa pulimni olganim yo'q. Yana kimdir uyimga mehmonga keldi, man bitta kino berayotgan ekan, o'sha kinoga mani olib kirgan, sani kinoying ekan. Yetaylab olib borganman, o'zi pulim yo'q, haligini olib kirishga. Endi turibman. Biletni olishim mumkin, lekin ustamasiga olib bera olmayman. U yoqda hamma yoqda qo'lda turibdi bilet, anu ko'chada semichkarchilar pul qilyapti, anu hamma pul qilyapti. Deyman turibman, i keyin turibman, anunga bilet yo'qmasam nima dedi, mana ustiga mamchi. Ya haligini yetaylab endi tursam, biling qanaq qilib endi buni olib kirsam ekan deyapman. Endi kelgan Toshkentda palonchi mani olib kiradi degan. Yaxshiyamki bitta o'ris security mani tanib qoldi. U kinoda ko'rgan ekan u kasoy nimani o'ynaganimiz. Medsestra. O'sha yerda vy medsestru igrali, men aytdim, da, ya tam igrala dedim. A chu vy zdes, men aytdim ki, vash dugonam keluvdi, kirmoqchi dedim. Men biletim yo'q dedim. Как можно зайти десам? Ой, проходите, проходите деп бир читон алып кирди. Алып кирди, одам гур айтат ки 5 марта кетипти деди сеанс деди. Одам тиқлинч. Энди мен сизге деди стул алып кирип бераман деди. Мен ой, спасибо, менге эмас. Мен ама булага мен турбам көрөрөмөн янында дедим. Алып кирип берди, уткызды. Көрүп отуруп, одам шунака көп. Энди haqiqatan men o'tirib kulgan joylarimda yozayotganimda qanaqa reaksiya qilgan bo'lsam odamlarda xuddi shu reaksiya. Demak psixolog bo'lish kerak o'zga odamamda. San chustik bo'lish kerak. Yoki ko'chaga chiqib turish kerak odamlar. Bilish kerak. Obязательно. Men bekorga trolleybus, tramvayda yurmaganman. Masalan, bitta joyga borib, mashinada borib kelsam, yo'q, men shu tramvayga o'tirib olardim, hamma odamlarni kuzatib, qarab, kim nima gapiryapti, kim qaraq qarayapti, shularni kuzatib yurardim. Keyin nimaga shu olib kirib lekin olib chiqayotganda oyog'imiz yerga tegmagan. To'g'risi odam ursur chiqib ketdi. Endi bu narsa akatsa baxt ekan. Biz o'sha paytda voy tuba man tipi vardı, mani qalni o'p suruvardi deb biz chiqqanmiz. Shu darajada balki hozir qarang, nima bo'lyapti kinoteatrlarda. Bo'shab hozir mana endi yengil nafas olsa bo'ladigan kinoteatrlarda. Nimaga? Chunki biz festival qilishni o'rganib oldik. Biz festivallar qilamiz. Festivallarga moslab kino tayyorlaymiz, milliardlar. Yo'q. Bizda kino yo'q, lekin festival bor. Da. Milliardlik. Da, bizda lekin o'rganib oldik, endi har yili qilamiz. Krasnaya dorozhka u yoqdan obязательно blogerlar o'tishadi. Просто. O'ta kino san'atkorlar bo'lish shart emas. Bizda blogerlar
bo'lish kerak. Hamma yoqqa haligi rasprostranyatsiya qilib, undoq-mundoq qilib rasmlarga tushib, Instagramlarga qo'yishga blogerlar. Men nima prosta o'zbek kinoni xaridlarini doim kuzatib boraman-da, qarab borganimda, ma'lum dataga asoslanib olgan o'tgan zor sarora kelgan aytganimki kelardi. Ma'lum dataga asoslanganda kinolar, masalan, men ularni nimasini ko'rib chiqaman, dokumentatsiya bo'yicha nimaga olinyapti, yozilgan bo'ladi-da. Deylik, 9-may kuni uchun, Ipak yo'li bir balosi uchun, yana bir balo narsa uchun, ya'ni prosta kino olish nimasi yo'q-da, qanaqadir sana uchun nimadir qilish kerak, unda yoshlarni bir, ya'ni o'zi propaganda tiqilayotgan kinolarda milliard ajratilyapti, aynan ma'lum bir g'oyaga, oldindan ma'lum bir g'oyaga asoslangan kinolarda, ito ular aytilgan vaqtda chiqmaydi, chunki sroq kam qo'yilgan. Yarim yil qo'yadi, 8 oy qo'yadi, kino 3 yildan keyin chiqadi, 2 yildan keyin chiqadi. Shunga bitta qo'shimcha qilsam maylimi, shu ikkalasiga qo'shimcha bersangiz bo'ladi. Masalan, Nodir aytdi-ku, g'oya qo'shiladi, tam sanaga qilib qo'shiladi dedi. Masalan, biz tam sevib daje biz ham ko'rgan sovet kinolari ham bor. Ular xuddi shunaqa olingan-ku, masalan, kattalari. Nu, ustona har safar takrorlash yaxshi ko'raman, Vodilik kelin. Bu bannerni kino bu aniq. Yo'q, chiqishgan baribir. Lekin kino baribir kinoda yo'q-da. Qo'shiqlar, aktrisa asosida bilan. Masalan, bannerni kinoni ham zo'r qilib olsa bo'ladi, shu avlodlarga o'tib ketadigan darajada. Konechno. U misol uchun shart emas unga milliardlab ketishi yoki bo'lmasa 10 ming ketadimi, 10 milliard ketadimi? Главный дать фильм. Дайте кино. У ман бита нарсаге кейин халиге айткан нарсам фестиваль деген биринчи фестивальге тоорусу очилишиге ҳам бизе чет юғи фестиваль бошланыптыми? Биз қайронмиз. Фестиваль бўляпти экан. Олдан тинчиб қолдик-ку Ўзбекистон ўзида бўлаётган фестиваллар, кейин халқаро бўлиб кетиб қолди. Йўқ, ўша халқаро. Кейин майли, кейингисига бирдан эслигига тушиб қолди шаклли, чақиринглар бўлди шаклли. Ўшанда ҳам битта жойда ko'rdim-de, zo'r gap yo'q. Ana o'sha taksini qilgan kim edi rejissyori? Lyuk Besson. Lyuk Besson. O'shalargacha kelishdi. Bekmambetovlar turib, Kevin Spacey. Ha, все, все, все. А где наши? Qani bizada? Bizada shuna Qirg'oziyevlar bor. Bizani o'zimizni qanaqa titan rejissyorlar. Yusuf Roziqov haqidagi videoyapti. Yo, masalan, Yusuf Roziqov dey rejissyor bor, o'tiribdi o'sha yerda yurgan edi, men ko'rdim. Nimaga sahnaga chiqib, o'sha misol uchun qanaqadir o'rinni olgan, o'sha 5 kun ichida olingan rejissyor, men yosh rejissyorlarga berilayotgan nimada boshqalar beryapti, bizanikilar nimaga bermayapti? Nega bizanikini qadrlamayapti? O'zi o'zbekni qadrlamaydi. Men bu yerda rasizm qilmoqchi emasman. Lekin nimaga bizani o'zbeklarni qadrlamaydi? Juri kim? Balki tortmayotgandir. Yo'q, kechirasiz. Bizani juriyda o'tirishibdi, bizanikilar ham bor. Lekin ras sahnaga nimaga ularni chiqishga haqqi yo'qmi yo bo'lmasa o'sha darajadagi rejissyorlar emasmi? Bilasizmi, men o'ylaymanki, naqshi degan, men Rossiyani bitta narsasiga qo'l qolaman. Naqshi degan narsa bor. Russia nasha deydi. Lekin bu ham obasoblenni bo'lish kerak emasmi? Asoslantirilgan. Yo'q, mana masalan, mana o'tdi chiqib o'sha rejissyor palonchi rejissyor deb nom berilyapti-da, i haligi mukofot berishyapti. Bizani rejissyorlarimiz hammasi pastda o'tiribdi. O'ylang, o'zimizda bo'layotgan katta fest. Qanaqadir darajada musobaqa emas-da, prosta ma'lumot beryapti. Mukofotlash jarayoni. Nimaga bizaniki bermaydi? Bo'ldi, bo'ldi. Menga alam qildi. Qarab o'tiraman, faqat o'shalarga biz o'tirib olib chapay chaldik. De, a почему наших нету? Nimaga bizanikilar yo'q? Agar biz o'zimizanikini qadrlamadikmi? Bizani hech kim qadrlamaydi. Mana masalan, hattoki turk aktyorlarni olib kelib olib, turk haligi zvezdalarning ustida o'lib qolib, biz nimani ko'rsatyapmiz bu bilan? Biz kino qilaylik. Shunaqa kino qilaylikki, hamma kelib bizanikilarga chapay chalsin. Men 2 yildan beri nimasini ko'rdim-da, kimlar kelgandan keyingi vaqtlari, qayerda bo'lishi, yig'ilishlarini, aynan qaysi kino nimalar keladi, italyanniki boshqa nima ketdi, nimasi bilan o'rganib chiqqanim ishim nuqtai nazaridan kerak bo'lganda menga. O'rganib chiqqan vaqtda men o'zimcha ichki hozir endi aytayotgan vaqt nima deb esimga tushib ketib qoldi. O'zimcha o'shanda ichimda o'ylagandimki, xayolimda bu xuddiki ikki taraflama. Birinchisi dunyoga как будто qareylar Toshkentga butun dunyo yig'ilyapti degan narsa, balki ertaga qanaqadir narsa uchun portfolio dey
nimadir shartnoma qilishga portfolioda yoki o'zimizdikilarga qarayli kimlarni olib keldik biz sizlarga. Vot, vot eta bor. Ikki taraflama shunaqa narsa deb tasavvur paydo bo'ldi, ya'ni bu kino uchun emas, как будто qarayli kimlarni sizlarga olib keldik birinchisi, yoki ertaga portfolio uchun qarayli bizlarga kimlar kelib ketgan. Degan narsa uchun qilingandek narsa bo'lganmanda shu oxirgi ikkita o'tganda o'rganib borganimda. Men bitta o'zimiz juda ko'pchilik bilan gaplashib ko'rganimda ham hamma, ayniqsa o'sha kasb egalari nima kerak bor? O'zi 4 yilda bir marta qilish kerak. O'zi aslida men shunaqa deb o'ylayman. Hatto katta-katta xalqaro kinofestivallar, musiqali festivallar ham shunaqa bo'ladiki, zo'rlari 4 yilda bir marta bo'ladi. Qadr qolmaydi har yil bo'lsa. Har yil bo'lsa unga nimandir ko'rsatish kerak-da. O'z normalligini keltirilanadi. Yo'q, endi masalan 1 yil qilingan taqdirda ham ikkinchi yil uni misol uchun 2 yil ichida u qancha promotor oldi, qanaqangi popularnost oldi, agar misol uchun. Endi bo'ladi, yangi filmlarni tayyorlashadi, o'shani ko'rsatishadi. Lekin xalqaro festivallar bor-ku, bular festival qilib soqa qiladi ular. Soqa qiladi. O'sha biroz davlat pullari keladiganlar vznos bilan reklama o'rta homiylik katta. Endi bilmadim, men bu ichkariga kirmaganman. U narsani bilmayman, men ko'rgan narsamga haligi baho beryapman. Просто o'sha narsani ko'rib, keyin ko'pchilik haqida nima kerak bor edi degan narsasini ko'r. Undan ko'ra o'sha kinoga pul berilmaydimi? Kinoga pul so'rab boradigan bo'lsang, kinoga yo'q. Biz festival o'tkazdik axir. 2018 yilgi o'sha festival esingizda bormi, yo'qmi? Men aloqasi bo'lganmi 2018 yil bo'lgan festivalda? Birinchisimi? Ha. Birinchisiga, menimcha o'sha birinchisiga boruvdim. O'sha 2018 yil bo'lganda mana prosa-pros xabar bor, aynan bo'lish rejasini viloyatda kelingan kinolar olib kelingan viloyatga, o'sha shahar, men Qashqadaryodanman. O'sha yerda Sharsabzda nimaga borganimda boshqa tushunishim bo'yicha boshqa viloyatlarda ham shunaqa bo'lgan. Olib kelingan kinolar tarjima qilinmasdan o'zbek tiliga. Prosa o'zim tiliga berilgan. Ichi hammasi tanar ekan, Qashqadaryoda hammasi o'sha tilni bilar ekan. Yo'q, odamlar kirmaydi, yo'q-da. Kiradi, qaraydi, lakomalaxlaxlar bo'ladi, chiqib ketadi keyin. Keyinchalik men bilishimcha boshqa viloyatlarda ham aynan o'sha yil shunaqa bo'lgan. Hozirlar qanaqa bo'ladi bilmayman. Shunaqa kino qo'yilgan. Ya, butun respublika faqat Qashqadaryoda emas. Ptichka uchun qilingan-da bular. Kinoni beradi, ko'rsat. Lekin uni tarjimasi bo'lmasa, u nima haqda nima ko'ryapti, xudo biladi endi, u yerda nima gap bo'lyapti. Hatchaba, o'zginagina titr bo'lishi kerak. Titr bo'lishi kerak-ku. Da, da, qiziq. Bo'pti, ana yengilroq hozir haqida gaplashamiz. Ammo sitcom, birinchi sitcom emas, Kaminaning oilasi to'g'rimi? Birinchi sitcom, sitcomga yomon qiziqamanda. Nimaga hozir men bitta olinda, menimcha muvaffaqiyatli bo'lgan u, Kaminaning oilasiga yaxshi kirgan-ku. Bu men bilmadim, lekin birinchi chiqqanda men to'g'risi yuragim to'xtab qolaydigan, negaki shunaqa kino qilib, endi kelib-kelib shunaqa narsa yozdingizmi degan narsani ham eshitganman. Lekin bu sitcomni olish oson bo'lmagan. Kanalga, yoshlar kanali u paytda mana sitcomga ham pul ajratish o'zi nimani. Keyin u pavilyon yo'q. Bitta uy olingan nimaga? Qiziq qishda o'zini o'ynash ko'rsatdilar. Arendaga olingan. Yana u yoqda shovqin qilib, kechasi olinadi. Nimagaki aktyorlar bo'shiydi teatrdan. O'sha yerga keladi haligi aktyorlarimiz. Kelishadi-da, sekro gapiringlar. Sikro gapiringlar, sikro malatsi rejissyor ishlagan mana Akbar Bekturdiyev yosh bo'lishiga qaramasdan shunaqa janrda shu sitcomni olgan. Chunki u paytda hali qarangki, unaqa janrda hali yo'q edi. Hozir ham yo'q. Lekin o'sha paytda men rosa gap eshitdim, nimcha unaqa qisqa-qisqa, lekin nimaga? U normal yozilgan bo'lgan, normalni olingan bo'lgan, ko'p narsa senzura bo'lgan. Kes, mana bu yog'i, kes, kesib tasha, bu yog'ini olib tasha, yo'q bachkan emas, kesib tasha, olib tasha, yo'q bu tezgina men bu nimaga tegib ketadigan gaplar bor ekan, olib tasha. Olib tasha bo'lib keyin o'zim ham ko'rgandan keyin, bu 5 minutlik, 5 minutlik narsa bo'lib qopti. Yo'q, kerak emas dedim. 20 tani o'zida qarasam hali u yog'ini unaqa deb, bu yog'ini unaqa qo'y dedim. Haligi shu bilan 20 tada tapa to'xtatib qo'ya qoldim. Men xolagan edim bu narsa. Yana yozish niyat bormi o'zi? Men hatto ki o'shani davomini yana bir halniqa qilamanmi deb o'ylagan edim. Juda
hali menga hech kim so'ramagani uchun ham, lekin ko'rganlar hammasi. Mana qarang, siz ssenariy yozishingiz uchun sizga birinchi anaqa zakaz bo'lish kerakmi? Yo'q, endi qanaqa mana masalan uchun sitcom o'zi aslida shunaqa serial qilish kerak edi, deyshtdi. Shunaqa serial takoy bitta joyda olinish kerak. Uyog'i bo'ldi, uyog'i уже o'zingizga. Ha, qayta bir joyda. Demak, ano o'sha paytda men juda ham o'ylagan narsalarim qanaqa edi? Globalroq narsalarni o'ylagan edim. Masalan, psixolog, ha, Rixstilla Abdullayev o'ynagan psixologni uyiga hattoki folbin deb ham kelishaveradi. Unga hamma keladi. O'sha paytda hali psixologlar unaqa populyar emas edi bu nimalar. A vot o'shanikiga endi psixolog ekan, unisi ham keladi, bunisi ham keladi, unga artist ham keladi, unga chunki uni nimasi masshtabi kattaroq bo'lishi mumkin. U nima geografiya nima qilmaydi, keng bo'ladi deb shunaqa nimada bo'lgan edi. Lekin qissa bo'lardi. Juda ham men o'zim ham lekin men bitta narsani aytmoqchimanki, u yerdagi o'sha musiqa chalgan musiqachi hamma narsa jivoy. Musiqalar ham jivoy. Kelib anon sikro chalsin. Polshada anu dumdagilar uje dotlashyapti, chet ovoz chiqyapti deyapti. Lekin shunaqangi sharoitlarda qilingan. Keyin anu masalan bitta kartina bitta xonada bu yog'i bunaqa kartina bo'lib tursa boshqa xonaga kirgandan keyin to'xtab turinglar narga xonani o'g'lar ekan anu kartina teskari o'g'irib qo'y u boshqa orqasida boshqa narsa turibdi uni yo bo'lmasa anu divanda ko'rgan bo'lsanglar anu divani bor ko'k yostiqchalari bor boshqa narga xonaga kirsang o'tda divan turibdi yoki bu divanni ko'chirib qo'yishamidi anu pastellarni o'zgartirib qo'yishardi yostiqni uyog'ini qo'yishardi qarang rejissyor bechara ishlagandi endi shuni bunda qilsa u boshqacha rangda turibdi уже yana ham богатый ну man bitta narsaga juda ham xursand bo'laman shu o'sha paytda haligi haqiqiy anu aktyorlarni olib qolganimiz bo'ldi nima deydi a Baxtiyor Ixtiyorov o'sha paytda o'ynagan qarangki o'sha kinoni o'sha eski anu Murod Rajabov o'ynagan kinoni как бы davomiy nimasi bo'lgan o'ziga yarasha har bittasini istoriyasi bor agar hozir gapiradigan bo'lsangiz keyin sizni kinolaringiz mana ssenariyozgan kinolaringiz ko'p deyarli katta qismida yaxshi aktyorlar o'ynagan ekanda to'g'risi rolga bosh rollar chunki mana taxtamaslar aniqda mana hozir o'zbek kinosida mana subyektivda ham ko'rgan bo'lsanglar kerak kinosini ko'rsatyapti qizini avariya bo'lganini aytsa ani o'zi hissiyoti yo'qda odamni voy bolamni qo'yapti shunaqa kulibman borku yo'q endi aktyori birinchidan professionallar bilan Rustam misol uchun o'sha kinolarni ko'pini Rustam olgan bo'lsa professionallarga tayanadi professional bo'lsin menga hali nima qilib bera oladigan bo'lsin o'ynab bera oladigan shu narsani chiqarib bera oladigan bo'lsin bitta bitta bo'lishi mumkin kimmadir olib qolish o'shanda ham uni agar master o'sha mahoratiga yaxshi mahoratli bo'lsa olishimiz mumkin men o'ylaymanki bugungi kunda mana o'sha Dilnoza Kubayevaga ham o'sha paytda Farrux Soipovga ham ko'p aktyorlarga ашы визитная карточка бўлган ўйнаган. Шахзода Матчонова, Азиз Ражабов, Алиш Розоқов ҳам керак. Сай айтдим, Шахзода Матчонова, актрисамиз деган хафаб қўйган. Фестивалда кўрганман, 2010-йилми келганда қаршида борганман, сиз актрисамиз, официанткамы деганманда. Жағлы чиқиб қўйган. Йўқ, энди улар нима деди? Ҳар ким ўзини юналишида яхши актриса. Yaxshi aktrisalar, yaxshi aktyorlar. Men juda ham baxtli odamman. Shu o'zimiz so'zlarim bilan shunaqangi bir mahoratli aktyorlarni gapirtira olganman. Mana kuni kecha o'zingizlar ko'ryapsizlar, birin-ketin yaxshi aktyorlarimiz ham o'tib ketdi. Armonda haligi armonda ham qolib ketasan. Eh, mashinga shunaqa hali rollar bor edi deysan. Bizda bor yaxshi aktyorlarimiz hali. Faqat ishlata bilish kerak, ularni o'ynatish kerak. Mana bunaqangiz haligina qali seriallarda emas, proxodnoy seriallarda. Bizda ham serial olish mumkin, faqat unaqa 200 talab emas-da, 10 ta seriya qilish kerak, lekin zo'r qilish kerak, kinoday bo'lsin. Xo'p, shunda hozir gap tijorat, ya'ni kinolari ularda pul yo'qligidami? Asosiy muammo deydik. Endi hozir bizda serialga endi 200 ta bo'lgandan keyin, ma'lumki puli ham bo'lmasa kerakdir-da, endi men bilmayman uni.
kim qanaqa beradi? Men bu deylik kanal muncha berar ekan, bu kanal muncha berar ekan, bu yog'ini bu yoqdan topdi. Yo'q, kanal shaxsiy nimasiga ham bog'liqda. Xullas, ya'ni bu yerda ko'proq zakashi kanal i skorey всего uni qiladigan odam ham kanalda qanaqadir odami. Ya'ni nezavisimiy deylik rejissyor. Masalan, tijoriy filmlarni qiladigan odamlar o'sha vaqt kanallarda ishlayotgan odamlar bo'lmagan, to'g'rimi? Qayerda qanaqadir teatrda ishlashgan ular. Ya'ni hozir shuna qilishga qanaqa o'sha vaqtdagi plajatilishi xalaqt beryapti. Nima xalaqt beryapti? Endi hamma narsa o'zi aslida pulga ham borib taqaladi. Deylik, mana aktyorlarga bularga sharoit qilib berish kerak. Misol uchun stavkasi bor ekan, men ko'rdim nimani. Lekin kam hozir kechirasiz-u, serial olinayapti. Ko'p aktrisa yoki aktyorlar nimadan amni oladi? Ey xudoga shukr, mana shu yerda grimyor bor ekan. Ey xudoga shukr, shu yerda rasson bor ekan. Voy, xudoga shukr, mana shu yerda kostyumer ham bor ekan. Rassonga shukr deyapti. Yo'q, mana grimyorga ham shukr qilyapti-da, chunki yo'q-da, unga pul to'lash kerak. Qayerdan oladi bu pul? Grimyor o'tirish kerak o'sha yerda. Ertaga kech kechirasiz, masalan, grimyorni bitta joyga chaqirsang, boradi palon pulga. Avtda serialda baribir har kim ge normalni pulini to'lasa, menimcha normalni narsa olsa. Hozirgi seriallarning sababi o'sha anaqa, bitta seriyaga mana juda kam 10 million, 12 million ajratar ekan, u serial bo'ladimi? Bitta biz bitta vupus qilamiz desak shuncha pul ketib qoladi-ku. Men da, nimasini ko'rganda ham kam pul nimaga? Men tushunmayman, masalan, pul normal ajratiladi kinolarga, nimaga aktyorlarga kam pul beradigan qoida bormi? Nimaga kam? Telekanalga mana pul serialga pul kam beradi. Daj davlatkiga ham-da. Men nimasini ko'rganimda kam berilgan. Savodi uchun beriladi ularga, savodi uchun berilar ekan. Umumiy hisoblasang juda kam chiqadi ularga ham. Endi anu savodi ham, keyin kunlab ham, hali bo'linib ham beriladi, boshqa ayniqsa davlatda. Bir xilda nimagadir. Ya'ni tam bosh rolga unaqa-bunaqa deyilmaganda, 5 tami ism familiya yozilgan davlat kinosiga, bir xil hammasiga savodi uchun yozib qo'yibdi. Endi ular masalan aktyorlar o'zining ratsenkasi bo'ladi, bozor ko'yindi, bu ham xohlaymizmi yo'qmi? Mana bu yerda sababi mana platforma faqat televizor bo'lganda. Oldin mana Hokim bo'lan oldi-yu Sarvar aka. Hokim bo'l televizorda ketmadi, adashmasam. Televizorga ketdi, anaqada platformada ketdi-da. Onlayn platformada ketdi. Pul to'lab ko'rdi-da mana bu birinchi case deb bo'lmaymi? O'sha televizorda ketmasdan katta 10 ming so'm berib, katta pul emas, 10 ming so'm, lekin qancha odam ko'rdi uni. Menimcha qopladi ham, menimcha shunaqa platformalar yo'q edi. Endi boshlandi mana sekin-sekin. Endi boshlanadi. ITV mana qanaqa. Sizga ham ancha talab ko'payib ketib qoladi menimcha. Yo, endi hozir ham bo'lsa kerak menimcha. Yo'q, hozir endi mana men to'g'risi tanlab ishlaymanda, anu shartda, men bilmi, bo'ldi, davay, olib kel. Men o'zim narsalarim bor. Men juda ham orzu qilaman o'zim syomka qilish, o'zim rejissyorlik qilish. Ha, endi buni ko'pchilik bilmasa kerak, ayrim narsalarim bor. Endi ko'proq shaxsiy odamlarga qilib bergan narsalarim bor. O'sha o'zim olaman, o'zim nima qilib beraman, film bitirib beraman. Uni lekin davlat nimalari keyin tijorat ham shaxsiy odamlarni narsalariga. Lekin men eshitganman, endi siz bilan bog'liq emas, boshqa shunga o'xshagan keslarni eshitdim. Lekin orzu qilaman, o'sha haqiqatan ham serial bo'ladigan bo'lsa bir 10 tagina seriya, lekin yaxshi seriya. Yaxshi serial qilish. Kino bo'ladigan bo'lsa yaxshi kino qilish. Xudo xolasa men o'ylaymanki, hozir yoshlarimiz juda ham yaxshi chiqib kelyapti. Bor yoshlarimiz. Ya, haligi aqli bor, intellektualni, keyin videniyasi bor, yoshlarimiz bor, fikus bor, dit. O'sha yaxshi narsalar qiladi, xudo xolasa. Masalan, men bu men kinosi, sizlar ko'rganmisizlar? Men bu mendi. Men bu men kinosi potensial serial qilish mumkin bo'lgan kinoda. Ular qanaqadir, ya'ni ikkita odam, balki spoiler qilaman, kechiringlar. Lekin ko'ringlar, men jaz spoiler qilib tashlayman. Ya'ni odamni o'sha ikkiga bo'lim ketish deydi-ku, g'oyibiy nuqtai nazardan. Ancha 10 seriyaga masalan deylik ko'paytirib, juda ko'p narsani ko'rsatib berish mumkin. Odamni hayotidagi nima deydi, odamlar bir-biriga kelishishiga to'g'ri kelishi ba'zi hollarda. O'zi aslida udvoyeniye. Bu bunda olib qarasangiz, bitta odamni o'zi o'sha miyada ham haligi o'g'rini nimasini olib bu yerga qo'yib qo'ygan, u nima deydi,
har bitta odam ham shunaqa odamni har bitta odam ham ichida pluschasi bor. Bor-da, bor. O'sha pluscha bo'ladi-da. Ismatriya qanaqa sharoitga tushganda. Da, da, da. O'sha sharoitda o'sha narsani ishlata bilishi. Da. Filosofiyasi chuqur uni i serialga potensial borish mumkin bo'lgan narsada. Serial qilsa bo'ladi. Kim haligacha qilish mumkin menimcha bu narsani. Sevginator bor, masalan, Sevginator de menda haligi mana bizda u narsa yo'q-da. Endi bilmadim-ku. Men masalan Sevginatorni uchida haligi men Gollivud qiladi-ku. Haligi nimalar? Men hozir hayron qolyapman yaponlarda ham dedim. Hozir shunaqa robot qizlar уже atsamkali qilyapti. Nimalar? U xuddi shunaqa ishlayapman, hayron bo'lyapman. Ha. Kстати Sevginator'da Qozog'istonda juda ko'p ko'rishgan aka Sarvar aka o'tib ketganda shunaqami o'sha nimada Markaziy Osiyoda ko'rishgan. Markaziy Osiyoda ko'rishgan. Turtsiyada ham bir aytishdi. Uni tarjima ham qilishgan deb eshitdim-da. Sevginator masalan juda zo'r narsalar keluvdi. Uni вообще qalinaqa qilib tashlasa bo'ladi, unga albatta pul kerak. Yaxshigina pulgacha zo'r narsalar qilsa bo'ladi. Multiplikatsion variantini qilsa bo'ladi. O'sha 3D-da men keyingi seriyalarni ham o'ylab qo'yuvdim-da, ichimda sekingina qolib ketib qoldi. O'zbeklashtirilgan robot haqida. Temir xotinni bir anaqa versa bo'lish kerak. Biz bilasizmi, o'zi aslida fantaziya bizda yeyilishi qiyin edi. Biz ana odamlarimiz obyektiv narsaga o'rgangan edi. Mana shu ko'rgan narsasi yo'q, bunaqa. Lekin men bitta narsani bilardimki, men o'zi bolaligimdan ko'p juda ko'p ertak o'qirdim. Juda ko'p erdi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan deganidan bilardim ertakni tugashini. Nima bilan tugaydi bu ertak? De, o'sha aytilishida, o'sha ertak bu fantastika. O'tta dola haqiqat bor. Albatta haqiqat bolalarga ertak aytish kerak, negaki uni boshi bor. Uni kulmi butun bir kompozitsiyani tuzilishga ega-da, mana xalq ertaklari. Hamma narsa bor ichida. Undan bemalol giroylarni yasash mumkin. Luboy narsani yasash mumkin. O'shaning uchun bizani xalqimiz ertak o'qigan-ku, demak fantastikani ham qabul qila oladi. Qani Sevginator ko'ring. Temir xotin yedi nima uchun? Chunki odamlarning ichidagi dard edi. Paxta, o'tda eng katta problema paxta bor edi. Ayolni xuddi kombaynga o'xshatib paxtaga ham chiqarib yuborib uyda o'sha ayol bilan bog'liq bo'lgan narsa edi. Sevginator degan bu prosta inson hali beminnat men seni yaxshi ko'raman sevgini yaratdi-da o'zi ko'pincha bilas sevgidan hech qachon обратный nimani ola olmaydi yigitlar ham qizlar ham bu shunaqa bir sevgi nimasini ma'budasini yaratib qo'ydi-da yo'q qaytmaydi orqaga qaytmayapti-da o'tirsam shuni eshitsam mazza qilsam deydi-da оказывается o'zi yaratib qo'ygan narsasi o'ziga уже joniga tegib boshladi уже o'ziga qarshi yurishi boshlaydi. Sevaman. Hattoki shunaqangi so'z ham jonga tegishi mumkin ekan-da. Qarang, men seni sevaman. Sen o'chir. Dedi, o'chirib qo'yaman seni. Yashashga bermayapti-da. Hamma narsani o'zini o'chirin dedi. O'zini granitsasi bor, так что Ya, filosofiya bor-da, xohlaysizlarmi, qanaqa bo'lmasin, filosofiya bor-da. Masalan, qaynonam o'ldi, o'ldirdi, kelinni zo'rlagan qaynota degandan ko'ra. Yo, mana bizda masalan qaynona qaynota haqida hamchi zo'r narsa qilsa bo'ladi. No, uni ham o'ylash kerak. Agar aql bilan yaxshi narsa qilsa-chi, odamlar ko'radigan narsa bo'ladi. Bu o'lmaydigan, hech qachon o'lmaydigan mavzu. Vechnaya tema deydi-ku. Это вечная тема. Bu buni ham o'ziga yarasha o'sha haliga bekordan-bekorga psixolog ko'p ko'p gapirmayapti o'sha oiladagi primireniyalar haqida bu narsa bo'lgan bundan keyin ham bo'ladi buni prosta bir talqinini boshqacha o'ylash kerak lekin Sevginator bilan aslan bilan o'rtasida ma'lum farq bor-da masalan qanaqa Sevginatorda bu kompromissni yechishni ma'lum yo'llari qazirmonda ko'rsatilganda sodda sodda aytayotda ssenariy bor narmazni yozilgan bu yerda faqat urush ya'ni qaynona kelin bo'lsa faqat urushadi faqat yechishadi yo ajralish kerak yo nimadir bo'lish kerak ya'ni ajratsiyamadi faqat kompromiss yo'q как будто Endi nima deydi? O'shandan o'shanchun ham men doim qo'rqardim, bilasizmi? Mana aranjirovchiklar bor-ku. Aranjirovchiklar qo'shiqni masalan deylik, bitta zvezdaga qo'shiq beradi, ikkinchisiga ham qo'yib beradi.
uchinchisiga ham qilib beradi. Uji bilasan, ikkita uchta qo'l ashulasidan bilasan kim aranjirovkasi. Uji. Lekin ssenariyist ham shunaqa-da. Odamlar bilmasin. Endi balki bilgandir kim yozgan, kimga taalluqli bo'lgan narsa. Men bir-biriga o'xshatib qo'yishdan qo'rqardim. O'shaning uchun stilni ko'proq o'zgartirib turishga harakat qilardim. Ha, men ham shuni aytmoqchiman, pochirk topolmadim qanaqadir. Nima, pochirk bir xil bo'lib qolmasin. Yozaman, tashiymandi, mana bo'ldi, aktyorlar olyapti, boshqa bo'lganmanda uchta tomonlama yozgan paytlarim bo'lgan, mana jazo. Esimda hozir jazo, kelginda kelin, yana bir film. Uchta kinoni yozgan paytim bo'lgan. Bu yerda qaysi, lekin pamet bo'lish kerak buning uchun. Bu yerda qaysi epizodni kim aktyor nima deyapti? Har bitta so'zingni bilishing kerak. I uchalasi uch xil narsa. Men bu chunki bu ham syomka qilyapti. Men nima qilsam bo'ladimi? Telefon orqali misol uchun, agar men u syomchi plashetkaga bora olmasam, telefonda mana shu joyini o'zgartiryapman yoki bu o'zgartirmoqchiman. Mam so'zi gapirsa bo'ladimi? Mamnaqa desa bo'ladimi? Qatida qanaqa gap? Har bittasini bilib turishing kerak. Qanaqa nima? Bu ham nima deydi? Bir xil bo'lib qolmasligi kerak. Mana shunda men juda ham qo'rqardim-da. Agar, конечно, pochirk bir xil bo'lmasa, bu deganing uzoqqa borasan deganing ham o'zi aslida. Uzoqqa borish uchun ham bir-biriga o'xshamagan narsalar qilish kerak. Bir xil narsa qilsang, men ko'rgan kabi filmlarda pochirk topganim, chunki hozir u aslida kinoning asosiy elementi, lekin u yo'q-ku hozir. Lekin siz filmingiz masalan, har doim konflikt bor. Konflikt, lekin baqir-chaqir, ana kimdir pichoqlashib, tepkilashib bor emas. Konflikt chista hissiyotlar mavzusida. To'g'ri. Masalan, o'sha Akbar Xo'ja Rasulov aka filmida doimiy ravishda problemaga kirib yuradi. Ну, уже мы мухлисда қилиш бошлади. Тугасин проблема шу, тезроқ ҳал бўлсин. Душмани билан хазил-хузул орқали ерга уриб бир-бирини. Қанатаси билан гаплашаётганда ҳам, масалан, ҳозиргилар раҳмис келмайди. Кимдир 3 кўйда ўйнаса, раҳмис келмайди. Лек Акбар Хожо Расулов ўйнаганда прям раҳмис келади. Лезо проблемаса чиқиб кетса, у масалан, сезилиб ҳам туради, аслида бошқа жойдан кўрсатилган филмда. Шу ўғли билан гаплашган моментларида, охирида масалан, кейин оддий мисол, ташлаб кетмоқчи бўлган аксин бирич, қайтиб келади кейин баробар. Кейин паси кетиб қолган пайтда shoqqa tushib yig'lashni ham boshlaydi. Keyin kelgindi kelin masalan teskari sujetda biz oldin nima deydi? Bizda san'atda oldin faqat qizlar shaharga ketib yomon bo'lib ketgan bo'lsa, bu yerda qiz shahardan qishloqqa keladi-da. Qaytib keladi. Noodatiy. Juda ko'p kelganingiz uchun noodatiylik bor-a. Bu yerda akazovitsa noodatiy narsa. Akazovitsa qo'ldan hech narsa kelmaydigan qiz bo'lib chiqmadi-da shahardan keyin. Konflikt hal qilinadi ham, ya'ni masalan hozir nimalarda faqat bo'linishni ko'rsatib qo'yishadi xolos, u yoqda yechim ham borda, ular bir-biri umumiy tilini topadi, ular bir-biriga kelishadi, oxirida yaxshilashib ketadi. Masalan, mantiqli happy endlarda. Endi nima deydi? O'shaning uchun ham aytadi-yu, ssenariyning boshi bormi? Tak boshi bor. Oxirini o'ylash kerak. Oxiri bo'lsa, o'rtasi ketdi o'zidan o'zi. Men ko'pincha ssenariy yozayotgan paytimda shunaqa bo'ladi. Birinchidan juda ham saharga yaqin keladi hamma narsa. Mana boshlaysan, deylik 12 da o'tirding, hamma yon tinchitib qo'yganingdan keyin 12 da deylik o'tirding, kelmaydi. Bir ham bo'ladi, kelmaydi. Mol bo'ladi, mana nimadir yozishing kerak, ikki ham bo'ladi, kelmaydi. Bo'ldi 3, 4, 5, 6. Haliga xuddi po maslo. Xuddi kimdir senga berayotgan deydi, shu narsani de yozasan. Yozasan de, keyin bo'ladi, shunaqa paytlarim bo'lgan, haftalab uxlamagan. Butun haftalab uxlamaysan. Bu narsa sog'liqqa qanchalik zarar ekan, shularni o'ylamagan ekan, demak yoshlik ko'tarar ekan. Yoshlikda endi to'g'ri u paytam internet bo'lgan, masalan, o'tirib olay, internet yo'q. Hech qayerda birinchidan men internet unaqa narsalar bilan qiziqmaganman. Obязательно nimadir nima qilishim kerak bo'lgan. O'sha saharga yaqin ko'p narsani o'ylab, главный topib oldingmi, ushlab oldingmi geroylaringni? Bo'ldi, geroy uyog'iga sani o'zi boshqarib ketaveradi. O'shalarni orqasidan ergashib ketaverasan, yozib ketaverasan. Yana sizni kinoyingizda bitta yutug'i propaganda ham. Menimcha hammasida yo'q. Juda ko'pida yo'q-da, propaganda yo'q-da. O'zbekchilik, ma'naviyat bilan bog'liq narsalar bor, lekin davlat propagandasi bilan bog'liq narsa ko'rmaganman. Endi o'zbekchilik, real o'zbekchilikda u. Yo'q, endi birinchidan nima demoqchiligingda? Mashi film orqali sen nima demoqchisan? Bu obязательно bo'lish kerak. Har bir ijodkorda, rejissyordan tortib, hattoki o'sha kompozitorgacha. Ma'lumiy kinoda o'sha 5 ta faktor zo'r bo'lsa, kino tandem. Zo'r bo'lsa,
qo'ygani hammasi yaxshi bo'ladi. Misol uchun, mana ssenariydan tortib, ssenariy, rejissyor, kompozitor, rassom i nima? Aktyorlar? Yo'q, aktyorlar ular уже исполняющие. Вот уже 5 ta faktor zo'r bo'lsa, qo'ygani hammasi bo'ldi. Operator. Operator обязательно, chunki uni ko'zi bilan, zritel ko'radi. Ssenariy yozguncha shuning o'zi chiqasizmi? Ya'ni operator mana bu yerdan olyapti, bu bilan. Yo'q, yo'q, endi uni sen dialog yozasan. Yo'q, dialog yozasan. Dialog yozasan, bir xil joylarda, ayrim joylarda kamera uzoqlashib, misol uchun qatkadir o'sha rishenyaga agar javob beradigan bo'lsa, sen o'sha narsani aytib ketishing mumkin. Yoki bo'lmasa ko'pincha rejissyor bilan gaplashayotgan paytda, maslahatlashayotgan paytda, emashdan mamnaqa qilib olsang, yoki mamnaqa qilib oldirsang zo'r bo'ladi. Yoki endi juda detallarga berilish kerak bo'lmasa, agar ssenariy yozishda, to'g'rimi? Yo'q, обязательно. Men ko'proq dialoglarga, gapiga, fikriga, chunki u gapirayotgan odamni o'tirgan oddiy odam ham eshitayotganda nima gapiga eshitish kerakda, u qanaqadir ma'noli gapni gapirish kerak, ya'ni u bo'ldi, mana shunda gapirish kerak ekan. Ana tasa aytib beruvdi. Haligi serialga boruvdim, tushgan, xo'p, qanaqa ekan? Shunda bordingda mana shunda bir narsa deyish kerak ekan. Degan narsa bor ekan. A nima deyish kerak? Bir narsa deborgin. Yo'q, qanaqa qilib u bir narsa sen xudo bilan nima deb gapirasan? O'sha shunaqa deyishdi-da, mana shu bir narsa deborgin, u yog'ini olib o'ramiz. Tavba qildim. Balki mana shunaqangi uringa tushib qoldik mumkin. Balkida qanaqadir. Balki o'zi qiziqib bo'lmay qolayotgandir, nima chiqayotganligi, nimadir chiqib turishi kerakdir ekanda. Juda qanaqa-yu, bir narsa deborgin, tasavvur qil. Men vopuska olyapsan-da, xuddi shunday. Ham ketyapti-da, istoriya tarix ketyapti-da. Ham nimadir deborgin deyapsan-da, men qarab turadisan. Chu. Nima, masalan, vot o'ylamayman, shu yo'q bo'lib ketdi, qanaqadir san'atga berilgan odamlar deb, ya'ni bor rostdan ham siz o'zingiz aytganingizdek, bor rostdan ham faqat qanaqadir balki resurslar noto'g'ri tomonga ketayotgandir, balki qanaqadir shaxslarga bog'liq bo'lib qolgandir. Endi davlat oldin tepada turgan bo'lsa, hozir ma'lum bir shaxslar turib qolgandir balki. Faqat unga yoqish kerak bo'layotgandir. Balki o'sha gapingizda bor, lekin bitta narsani aytmoqchimanki, bizda balki o'sha ijodkorlar o'zini paydana bo'layotgandir. Balki ijodkorlarning o'zi erinchoq emas, passivroqdir. Kimdir kelib qo'ldan tortishini kutayotgandir ularning o'zi ham, kurashmayotgandir. O'zi aslida bilasizmi? Aytadi-yu, haqiqiy ijodkorga nima yordam kerak? Ha, takiy sami probyutsiya deydi-yu, bizdarniki sami probyutsiya deydi. O'shaning uchun bunaqangi talantli odamlarni o'ziga yarasha injiqliklari bo'ladi. Talantli odamlar hamma yoqqa boshini siqib, so'ng siqib ketaveradigan odamlar mas'ulular. Ular nimani biladi-da, joyini biladi. Kutadi. Agar haqiqatdan ham da eshigini taqillatib kelib, menga qani nima qilib o'tiribsan? Tur, yur, halniqa narsa qiladigan, ha, men shunaqa idea ham bor, men shuni qilishim kerak deb chiqib keladigan odamlar. Bu menimcha shu haqiqiy ijodkorlar shunaqa bo'ladi. Lekin masalan Qizil Sharq kelgan vaqti 20-asr boshlarida endi O'zbekistonga o'sha kino kelgan vaqti, Buxor kino bo'ldi. Polni Sovet propagandasi qo'ychan gap uchini boshladi. Polni Sovet propagandasi asoslangan kino bo'lgan. Lekin shunda ham o'sha odamlar yorib chiqolgan-ku. Ya'ni o'sha propagandaga asoslangan kinoda milliy koloritni yoki ma'lum bir bizani yashab haqiqiy yashab turgan qanaqadir bir holatlarimiz ko'rsatib olishgan. Ya'ni badiiyat bo'lganda baribir xohlaymizmi yo'qmi? Faqat propagandaga asoslanib qolmagan. Hozir balki dash, ma'lum shaxslar tepasida turgandir, lekin Sovet ittifoqi davrida bo'lgan bosimchilik bosim bo'lganiga ishonmayman-da hozir bo'layotganiga. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir mana ayniqsa oxirgi yillarda juda ham erkinlik ko'p berildi. Erkinlik ko'p berildi. Men esimda bor kelganda kelinda ko'p narsasini zabret qilishganda qaytadan to'g'rilashimga to'g'ri kelgan, qaytadan yozishimga to'g'ri kelgan. Ana joyi bor edi. Ko'p. Endi sal bir qiziqroq joylari bor edi-yu, lekin
Ano ertayni to'qishimga to'g'ri kelgan ikkalasi bir-biriga suv berib, ichiradigan. O'sha ertayni to'qishim ketdi. Ayni bo'ladi-yu, ano ichinda gapirib oladigan gapingni gapirgan, "Ne, ne pойдёт, bo'ldi, senzura bu, kesib tashlash kerak" degandan keyin, "Akeling bo'lmasa bir-biriga suv." Lekin qolsin. Shu sahna ham zo'r chiqqan, hozir men esimda qolgan o'sha suv ichirishi. Ну, да-да-да. Endi o'shani qanaqa ta'riflagandim ham. Shuncha senzura va bosim ostida bo'lsa ham, qanaqadir insonlarni hissi o'sha ikkita yigitni yoki qizni bir-biriga o'g'a hissiyodir ko'rs olishgan nima ta prosta anu ikkalasi yig'lab ham qo'yman qilmadi nimadir baribir yaqinlik bo'ldi o'sha vaqtda ko'rganimda senzura degan so'z umuman bor yo'qligini ham bilmaganman men qaysi ko'rdim sezmaganman endi men bir siyosat mana bosimlar umuman qiziq bo'lmagan o'sha vaqtda men qayta ko'rganimni o'yladim da keyin o'sha nimalar endi mana shu narsalar bilan kurashib keyin ko'pincha o'sha shunaqa bo'lib qoladigan darajada bo'ldim menga qarang zapret yo'qmi biror narsasiga zan senzurasi bo'lmasa ekan bo'lmasa ekanmi yo'q berib erkin yozaver yo'g'i erkin yozsam bo'lar ekanmi man esimda bor mana shu baronni birida manimcha sal qo'yib yuborib yozdim shekillida anu nima deydi bemalol qizni zo'rlashga borayotgan nimalari qaysida yo'q mana shu sotqin bilan adashtirib yubordim sotqinda emas o'sha barondagi nimani baronni sal boshqacha ham endi Baron ham sotqin ham yaxshi chiqqan lekin. Menga sotqin ko'proq yoqadi. Sotqin o'zbek kinolaridagi jihatdan ko'rsam mazza qilaman to'g'risi. Sotqin o'zi sotqinni o'sha Rixsivoyga yozganlar. Juda ham yaxshi yozganlar. O'zlari o'sha Suyunchini yozib nima qilgan rejissyor. Ham oxirida rejissyorlik ham qildilar o'zlari. O'zbek kinoni ko'pida mana dialog yoqmaydi menga. Bu juda bir kulgili, yemagan, hayotda bo'lmaydigan dialog o'ylab topiladi. Ana ko'p maqtavaratgan bo'lsa ham, mayli, lekin maqtashni chaqirakda siz to'g'risida. Kecha ham ko'p dialog ko'ryapman. Hazil qilingan-ku, mana oddiy o'zbekona, mahalliy odamda hazil bo'ladi-ku. Kulgilidi, rostdan. Ko'p narsaga kulgim kelmaydi men ham to'g'risida, lekin kulgili mana shu ham. Tanga jeton so'ragan joy bor-ku, o'zlari degan joylar. Men erim tashab ketgan. Bir tiyin puli yo'qda. Metroga kiratdan metrochi opa o'zlar o'ynaganda bitta jeton bering deb shunday yalinadi-da. Keyin jetonni oladi-da, ha, deb maqtanib turgan paytda jetonni kanalizatsiyaga tushirib yuboradi. Borib yana bitta beringchi. Men o'zi erim tashab ketgan ishda bolalarim bilan. Mani dardim kim eshitadi? So'ragan joyda ana o'zi aslida shunaqa ham-ku, bittasiga bir narsa desa oxiri kimga yorilish bilmay haligi kichkinagina mana ayol kishi shunaqa bo'ladi-da, ya'ni bundoq qilib ozgina bunday chirtib qo'ysang butun dardi yorilib ketadi-yu, o'shanga o'xshagan obrazda bu ham. Shunaqa. Suyunbekmadan obraz kelgandagi yo'lda u qanaqa chekman qanaqa qancha ko'p qaychisinlik odamlar bir biriga laqab qo'yganlar ular Suyunbek o'xshab kelsangiz bizdan aytilar rixstiligida o'zi mana yaqingacha ham gaplashganimizda o'zlari ham aytyaptilar man butun maqaqa borsam man rixstila debchi man Suyunbek deb chaqirishadi negaki bilasizmi bu film olinayotgan bo'lgan edi o'sha yozib bo'lingan o'sha o'tgan o'sha olinishi kerak keyin bir mahal nimadir dugonam qaysi bir aktrisani qidirib endi dugonamidi Hamza teatriga borib qoldimda man rixstillarni oldin ko'rmagan ekanmanmi yo ko'rgan bo'lsam uncha e'tibor bermagan bo'lganmanmi bir mahal endi birin ketin endi kinolarimiz chiqayotgan bo'lgan bo'lsa kerak edi assalomu alaykum qo'limda chizib bunday qildilarda keling qorong'i joy edi man endi ko'rmayman sahnani orqasi o'tib ketish kerak edi nari yoqqa keling sizni o'tkazib qo'yaman bilaman endi siz kinoni bir boshqalarga yozib berasiz biz o'tmasak ham mayli endi dedi qo'lini berdi mundoq qarasam sochi gellangan shunaqa ham endi anavi shunaqa chiroyli turibdida silliq silliq dedimda keyin qo'limni shundoq qo'ydim o'tib ketdik birga o'tkazib qo'ydilar boshqa qildilar endi anavi ulibka просто сияющий man ko'rib ux dedim nimaga man shu nimaga siz shu yerda ishlaysizmi man shu yerda endi bizani ko'rmaysizda endi biza vali chetda yuradigan nimalarmizda deb qoldilar voy dedim o'sha kuni borib bunga baribir haligi ikkita odamni orasiga anavi yana ham nima bo'lishi uchun uchinchi odamni tiqish kerak deb Suyunbek suyunib turadi Suyunbek bo'lsa rixstillar и o'sha narsani shunga yozib chiqa lekin aktyor man
to'g'risi o'shanda Rustam shoiri mabodo siz bu odamdan pul olmaganmisiz, nima aytib qo'yasiz bu odamni deb qoldi. Men aytdimki Rustam shunaqa aktyor ekan, bilmadim buni olmasa bo'lmaydi dedim. Turishlarini qarang dedim. Yo, bilaman shu aktyor bor, lekin hozir bu yoqqa nima? Yo, mana shu aktyor olaylik, mana Suyumbek deb qo'y. Keyin o'qib bo'lgandan keyin Rustam o'zi ham kulvardi shekillida, mayli dedi. Bir mahal syomkaga chaqirdik. Aktyor turibdi-da. Hali yirtilgan narsalar, hali qo'lida anu gullab keyin hamma yiqildi-da. Buni hech qaysi kostyumer topib bermagan. O'zlari o'sha nimani men keldik deganini o'zida yirtilib chiqdi-da. Aktyor. Men shunaki juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Bir inson sifatida shunaqa ham bir madaniyatli. Haligi har bir gapini o'ylab gapiradigan. Umuman teatr aktyorlarini men juda ham yaxshi ko'raman. Nimagaki bugungi kunda teatrda ishlayotgan aktyorlar bular fidoi insonlar. Fidoi odamlar. To'g'ri, avvallari to'y-poyga chiqishmagan, bor shunaqalari to'yga ham chiqmaydi, boshqa ham qilmaydi. Lekin o'sha beriladigan pulga halinaqa qilib, no, lekin aktyor bo'lib yashash o'sha davlat tomonidan berilayotgan qaysidir bir maoshga yashash ham qiyin. Masalan, to'yga bormasdan, boshqa qilmasdan, lekin bor shunaqa aktyor aktrisalarimiz. Endi rus tilida mash tomonidan to'g'risi juda anu qirrasi ko'pdi. Ampula qayqa plastilin qilib yasasang, o'shanga qarab ketaveradigan. Keyin yozayotgan paytda albatta, men oldindan har bitta aktyorni ko'ra olaman-da, kimga yozishim kerak? Demak, buni o'sha bo'yvastiga qanaqa qaraydi, qanaqa gapiradi shu gapni. Qanaqa oldindan bilasiz aktyorni? Chunki kasting qilinayotganda, mana masalan, menga rejissyordan men deylik ideya chiqib qoldi. Menga mana shunaqa g'oya kerak-da, mana shunaqa bo'lish kerak deb, misol uchun g'oyani yetishdi. Demak, kim o'ynaydi? Kimni nazarda tutasan? Mana men bu bor ekan. Masalan, Farruh Soyipov men birinchi ko'rganman. Kelganda yo'q, hali yozilmasdan. Rustam chaqirdi Gollivudda. G'oya qilguncha, ya'ni tasavvurda bo'ladi, kim premyerada bo'lish mumkinligi. Gollivudda bitta odam keldi, bir ko'rib keting dedilar. Gollivuddan dedilar. Bir mahal qatta qaqidir bog'or degan. Chunki aktyorlar turdi bir narsa, bir mahal qarasam bo'yi baland, oq kostyum shimda. Gollivudga mos sifatida aytgan. Mos sifatida, uni angliski, yana angliskisi bor, yana u anglizcha gapirdi. Unda qarab, juda vidno nima ekan, chun aktyor desam, yo'q o'zi nimasi boshqa, lekin mana shu bola o'ynash kerak deb qoldilar. Mana mana shu bola menimcha to'rtadi, shu kimni nima qilsak bo'lar ekan, shundan keyin ma'tim bola til biladigan nima bo'lsa, demak, kelganda kuyov bo'lsa kerak deb. Garyot bu hazilmi? Da, prosta hazil edi. Keyin shora peynov barib qo'yguncha bir yo'lma-yo'l uygacha borguningcha yo'lma-yo'l seni o'rganib boradilar. Qarasam, jim, o'zidan gap chiqib ketgan bola. Juda intelligentdan bola, gap yo'q. Uni Farosov nima joy esimga tushib ketdi-da hozir. O'chinish jail. Kelganda o'ldi nima? O'ldi dedi-ku, Surxondaryodan keladi-ku qarindoshlarga, obshtaga bilasizlar. Uni ham endi keyin gapini ham eshitdimki, haligi oldindan nima qilib qo'yilgan degandek qilib, men endi astagfirullah, biz xudo emasmiz. Endi bu xudoning nimasi? Mo'minni juda yaxshi ko'rardim, yaxshi inson, juda ham yaxshi bola edi. O'sha rolni o'ynagan, siz bilmaysiz-ku, kim nima bo'ladi. Yani shunaqa hayot shunaqa bilan tugadi, lekin juda ham yaxshi inson ekan. Men o'sha syomkada ko'rganman. Chunki men oldingi syomkalarda yurganman-da, nimada, maydonda ko'pincha bo'lardim, ko'rardim. Ajoyib. Sizga masalan mana bu o'zbek kinosi bor-ku, eski o'zbek kinosi 90-yillarda ham mana Abdulla Jonga o'xshagan, Abdulla Jon yana qaysi bordi? Undan keyingilar xuddi O'rtoqboy Kenjayev. O'rtoqboy Kenjayev va shunga o'xshagan kinolar masalan bo'lsa, masalan eshitganman-da men, masalan sizning kinolaringiz bor-ku, mana Sevgini atar, mana Jahongir Poziljonov chiqdi-da, mana shunaqa aktyorlar chiqdi-da. O'zbek kinosi o'sha payt orqaga ketishni boshlangan deb aytishadi-da. Shunaqa sizni ham taqiq qilishgan yo'qmi bu kinolar yengil mana yengil kino albatta mana bilasmi o'zi aslida o'sha paytda ham davlat filmlari bo'lib chiqib kelayotgan bo'lgan biz endi tijorat kinolarini boshlagan paytlarimiz edi Rustam pioner bu sohada misol uchun o'sha qaysi muhabbat sinovlari bir
Men ikisi de azgini yazışken cahim var. Keyin o'sha yerdan bilib qo'ygan yozolishimni. E shundan keyin bizani filmlar boshlandi. Nahot nima ko'zlaring mayusdan boshlandi. Men uni juda klassikchi qilib yozib bergan ekanman. Voy, men kinoga yozib o'tgan ekanman. Yo'q, bu Tohir bu, Tohir. Tohir bu. Deyishdi-di. Ashulalarni eshitib qarasam, takoy ekan-di. Ha, demak unga takoy qilib yozish kerak ekan deb. Ani ko'chaga ketdim. Ko'cha tilida yozishni boshladim. Shunday qilib bersam, voy, rosa ular kulga bo'ldi. Endi to'g'ri ko'p joylari kesildi, boshqa qildi, lekin ketdi film. Lekin ikkinchisi nahotki sen ketdi. Bu ham, ha, demak, nahotki sen menga ko'proq yaqin edi. Men o'sha san'at yo'lida yurganman men ham. Ko'rganman bu sohani. E, yozishim ham oson bo'lgandi. Bu ham yaxshi, normal. Ketdi. Shuna qilib mana sekin-sekin haligi mana ko'pincha aytishadiki buni juda taniqli rejissyor aytgan edi. Bir gapirishib o'tirganimizda men shu narsani boshimdan o'tkazgan edim, men shu narsani ko'rgan edim, shuni yozuvdim. Ha, memuarlarga tayanar ekansiz-da degandek qildi. Qanaq qilib sen memuarga tayanmaysan? Sani o'zingdan o'tgan narsani sen yozishing kerak. Ana o'sha osonroq bo'ladi. Это надо всё пережить. O'ylab topursiz, hayotda realda yo'q narsa. Yo'q, mana masalan, to'g'ri o'ylab topishing mumkin, sen kuzatuvlaring asosida bo'lishi mumkin, lekin qaysidir narsani sen ham o'sha narsani pережить qilsang nima uchun? Mana masalan, 23 yoshida rejissyor bitta kinoni oladi. 45 yoshda boshqacha oladi, qutish kinoni boshqacha oladi. Nimaga? Chunki o'sha tajribani yashab o'tadi. O'sha xuddi o'sha geroylar bilan u boshqacha qilib oladi. Boshqacha ko'z bilan qaraydi. Shuncha men o'ylaymanki, nima kerak? Nima deydi? Bar tajriba kerak. Buni hech kim haligi onasini qonidan hamma narsani bilib tushmaydi, o'rganadi, ko'radi, boshidan o'tkazadi. Mana siz misol uchun bugun bunaqa savol berib turibsiz. Ertaga boshqacha 40 ga kirganda sizlar o'zi boshqacha gaplashasiz. Boshqacha gaplashasiz. Mumkin endi. Haqiqatan ham juda ham ko'p kitob o'qish kerak bo'ladi. Ularni tepa siz nima kinoingizda memuarlarga asoslanasiz degan odamlar o'zlari raqobatda yutqazib qolib ketdi-da bunda olib qarasa. Keyin chidamagandan keyin tijorat kinoni ham yopib tashlashdi. Tijoratni o'sha boshidan men bitta narsani aytay, ano xatoki o'zbek kinosiga borganimda shunaqa paytlarim bo'lgan ediki turgan odamlar sekin o'g'irilib olgan. Nimaga o'g'irilishadi? Men nimaga kimga nima yomonlik qildim? Yoki men bironni nonini olib qo'ydimmi? Biz shunchaki prodyuserlar berayotgan pulni qaytardik. Haligi aytgan gapim, davlatni kinosini qilib turib pulini qaytib bera olmaganlar bor. A bu davlatni puli bu odamlarni nalogi. Soliq to'lovchilarning puli. Da. A sizga pul tijoratga pul beradigan odamchi, u pulini kutib turadi, qachon berasan deydi. Davlat pulni olib, mahinatsi qilib, o'zlashtirib qamalib ketganlar qancha bo'ldi? Da, lekin o'sha narsasini qaytarib berib, yana undan foyda qilib, yana kechirasiz, qancha aktyorlar nonli bo'ladi, qancha aktyorlarni el taniydi. Ular masalan bizani kinodan deylik, agar yaxshi pul topolmasa ham ko'chada u ana xalq xizmatida yurib qancha pul topishi mumkin. Nom beradi. Nom beradi. Non ham beradi, nom ham beradi. O'shaning uchun aytayapmanki, o'sha paytda juda ham ko'p tepkilarni yedik. Yana G'iyosovami? Yana G'iyosova yozibdimi? Degan narsa gaplarni eshitganmiz. Keyin esimda bor, kelganda kuyovni yozganimdan keyin shuni ham yozibdimi? Men naqa yozibdim degan, u mamuncha bir maqolani ham o'qidik. Bo'lmaydi degan. Kelgindi-kelgan yaxshi. Shunda kim yozibdi? Mashinalarni yo'qotish kerak, bir narsalarni eshitgandan keyin mana senga deb kelgindi, kelin yozilgan. Chunki bilasizmi, ayrim payt haligi boshinga urilgan tayoq ham haligi sanda nimani berib yuboradi-da?
Lekin bir tomondan mana qaranglar, mahallada dulu gap, ha? O'sha kino, o'sha vaqti ko'rilgan biz klassika sifatida unogan odamlar, o'sha yaratgan maktab deymiz, qadrlaymiz. Lekin o'sha xuddi shu ssenariy bo'yicha tasavvur qilinglar, tarixda bo'lmagan, olinmagan kino, xuddi shu kino hozir olinsa shuna qadrlanarmidi? Qadrlanarmidi hozir o'sha kino? Endi bilmadim. Aktyorlar siz o'sha aktyorlar, o'sha aktyorlar, o'sha holat, o'sha sostav hozir trik yashab turganda biz birga ko'rib o'syapmiz. Ssenariy hozir yozilgan, hozir olinganda shu shuna qadrlangan bo'larmi? Endi men o'ylaymanki, har bir u o'shandagi darajada emas u. Chunki u o'sha vaqtdagi holatda kino yaxshi kino bo'lganda u. Kompozitorlar ham zo'r bo'lgan, ssenariylar ham anaqasi ham, tekstlari ham baribir hozirgacha yaqinda va o'sha muammo hali ham turibdi, mana to'y problemi hali ham. Lekin mahalla dudu gap bo'lmaganda to'y standart sal o'zgarishi ham mumkin edi. Prosta aytmoqchi bo'lganim, u kino aynan o'sha vaqt olingan vaqtiga ham qaranglar, o'sha vaqtdagi atroflar, o'sha nimani ko'rish, shaharni ko'rsatilishi, qurilayotgan nimalar, boshqa-boshqa holatlar, o'sha vaqtga, koloritga mos qilib yozilgan o'sha davr yashayotgan hayotga-da. Balki shu uchun ham qanaqadir tarixiy qanaqadir kino dedir. Ya g'oyasi emas kinoni. Biz ko'radigan atmosferamiz. O'zi oddiy narsa. Ha, mana masalan, oddiygina kino deyapsiz. Endi mana shu gapingizga men bitta narsani aytib qo'yaman. Siz o'tib ketyapsiz-da. Yosh bola o'tib ketyapti-da. Tipidan bitta g'ish kelib tushyapti. Hali g'ish agar nima qottagina g'ish. Siz o'tyapsiz. O'sha paytda o'sha g'ishni shartta ko'ovaldingiz-da qo'lingizga. Hali bolani boshiga tushmay qoldi. Demak, siz в нужное время, в нужном месте, да. Turib qoldingiz. Kino ham shunaqa narsa. Bu kinolar shunaqa kinolar bo'lgan. Shunaqa kinolar, в нужное место. Men o'shaning uchun aytayapmanki, balki bizda ham o'sha kelganda kelinda deylik Dilnoza Kubayevaning yoshligi kerakdir. Ertaga unaqa yoshlik bo'lmaydi. Masalan, o'sha Murod Rajabov o'ynab qo'ygan kino Zikir Muhammadjonovla o'ynagan rollari o'sha o'zini joyida-da. Ertaga bunaqa odamlar bo'lmaydi. Mana qarangda, men Xudoga shukr qilamanki, Xudoim bizga shunaqa vazmojnost beribdi. Shu paytda shu narsani yaratib, shu aktyorlarni o'ynatib qolish. Qani o'sha aktyorlar o'ynadimi? Keyin. Zikir aka Muhammadjonov ham esimda bor. Biz o'vamiz kinoni naryoda. De olinish olishvoti oqtoshdi. Shorapa borib zikr ekan o'zingiz gaplashib keling. Ular juda anu davlat kinolarini nima qilar ekanlar, tijorat kinolarini uchun nima qilmasa ekan. Haqiqatan juda ham past nazar bilan qaralgan tijorat kinosi. Uylariga borgan ssenariy ko'tarib. Zikr ekan mana shuni siz o'ynang. Qanaqa kino bu? Tijorat qancha berar ekan? Endi ular tijorat kinosimi? Demak, tijorat u pul berish kerak deb o'ylashadigan narsa edi. Yo'q, hali Xudo xolasa shuni o'ynasangiz-chi, bilasizmi? Ertaga siz tarixda qolasiz, boshqa bo'lasiz deb mayli-da, o'shani ubedit qilib o'sha yerda tushuntirib rollarni keyin borib o'ynab berganlarida, men lekin o'sha syomka bo'layotgan paytda yonlarida turganman, men hayron qolganman. Oh deb yuraklarini ushlab qoladigan cho'y. Men chu yuraklari yomon bo'lib qoldi shekilli, shu darajada o'ynaganda aktyor. Kelginda kuyov bilan kelin olingan qishloq qayerda? Qaysi? Oqtosh. Kelasan shu Oqtosh. Oqtoshda olingan. Bu Toshkent viloyatidami? Da. Ya, uni qo'yinglar, mana bu so'nggi lahza degan kinoingiz bor-ku? IMDb degan reyting bor-ku, jahon reytingi bor, kinolar reytingi bor degan. 8-6 turibdi o'sha yerda. 8-6 bu juda balandda. Men parazitlarniki ham 8 adashmasam reytingi. Ya, ziba. So'nggi lahzada o'sha men hayron qoldim 8-6. Yo, chunki haqiqatan ham yaxshi. Gollivud olgan kinolar ham yerda 7 atrofida aylanadi. Yaxshi filmmidi. O'shanda mana bu ikkalasi o'tirib gaplashadigan joy bo'ladi. Kulmi? Da. O'qildi. O'shani qaydaligini bilmaysiz? Yo'q, men bu filmni to'g'risi yozib berganimdan keyin bu ancha haligi janjalligi film bo'lgan. Chunki qarasam уже haliginaqa ancha gap so'zlar o'tib ketib qolgandan keyin. Lekin bu haligi aytganimdek memoarga o'xshab, mana o'zimni amakimni shunaqa bir kasaldan o'tganlar, o'sha qanaqadir ichimda shu insonga bag'ishladim shu filmni. Chunki shunaqa muhabbatlari bo'lgan, shunaqa nimalari bo'lgan, ozgina o'shalarning istoriyasi bor-da o'tdi. Shunga shundan kelib chiqib, shu narsani qilgan edik, yozgan edik. Lekin film
zo'r ekan. Chunki men ko'rdim, o'tkazmay ko'rdim kinoni. Shunaqa narsalar bo'ladiki, anu bo'ladi, anu yig'lab yozadigan narsalar, o'zingni to'xtata olmay yig'lab qalbingni ijod qiladigan narsalaring bo'ladi. Bu sana haligi munosabating, men qanaqa munosabat qilgan bo'lsam shu filmlarga, men xuddi shu narsani qaytib oldim odamlardan. Men baxtim ham shu bo'lsa kerak. Chunki nima deydi, bu kamdan kam bo'ladigan sostayani holatda, masalan, odamlarga nimani bersang, o'shani olasan. Keyin bilasizmi, bitta narsa yana meni quvontiradi. Deylik, bozorga borsam, boshqa qilasam, qaysi ijodkorni, qaysi yozuvchini, masalan, ssenaristni ism familiyasigacha biladi. De, palonchiva siz-ku, deb yotuba. Odatda kadr ortida qolib ketadi. Bilasizmi shuni? Biz o'shalarni ham ko'ramiz sizki. Voy. Siz tanishganmi ssenarist sifatida? Ssenarist sifatida. Men o'shanga hayronman. O'zi masalan, rejissyorimiz Shoiraxon, siz o'zingiz o'ynab qo'ya qoling mashini. Sizlarni aktyorlarga pulingiz qolmasa, faqat meni o'ynatasiz. Hazillashaman. Bir xil joyda o'zingiz o'ynab qo'ya qoling. Yana aktyorlar bor, endi baribir formada yurgan aktyorlar boshqa, o'zingiz o'ynasiz. Yo'q, o'ynaversangizchi deb o'sha yig'lamaginda xolasini o'ynagan edim. O'ynagandan keyin, оказывается, o'ynasang sen bir pasa tanib qolishadi. Tanilar ekansan, ham kadr ortida qolib ketib o'tiraverar ekansan. Bilmay, esimda bordi, Farruxga shunaqa degan edim. Samarqandda syomka qilamiz, keyin hamma endi Lolaga yugurib kelyapti-da. Kelganda kuyovini olib o'tganda, avtografga Lola ashulachi sifatida tanilgan edi. Farruh qarab turdi. Kim aytdimki, xudo xolasa, hali shunaqangi mashkino bitsin. O, dom kinoni eshigini tegdi. Shoir opa, kira olmayapman deb baqirib. Sizga ham shunaqa nimalar keladi, xudo xolasa. Bar bilasizmi, bu narsani sen ko'rasanmi, ko'rmaysanmi, lekin niyat. Niyat qilib gapirasan. O'sha shunaqa niyat qilgan ekanmizmi, tavba qildim. Dom o'sha kino ketyapti. Hali panoq chiqmaganmi unda? Yo'q. O'sha kelganda kelin dan keyin kiyovmida, kiyovda. Keyin o'sha yerda dom kinoni yonida mashinasi bilan kelib, men kira olmayapman, kutib o'tiribmiz, bu kira olmayapman, men bu odam yo'q edi, chiqsin qizlar. Voy, o'shanda. O'shanda keyin har bir yigitning orzusi amalga oshgan ekan. Shoir bo'qaning birorta ozg'in bolaga mos ssenariy yozolmaysiz. Farq soyfrozdan qizlar ajali bo'lgan. Qizlar odamlar yoningdan o'tib ketaveradi, o'tib ketaveradi. Munda olib qarasang, o'shani keyin bitta narsaga xursand bo'lib qarab qolardim. Haligi men o'ylagan narsam amalga oshdi. Chunki men hind kinolarini ko'p ko'rardim deb aytdim-ku. Ularning heroylarini hamma o'lib qoladigan, nimaga bizda shunaqa heroylar yo'q? Mana bizda kinolar chiqardi, lekin heroy darajasiga chiqmaganda, anu qahramon darajasiga chiqib, hammaga bir etalon bo'lgan masti aktyorlar orzu qilardim. Keyin shu kino, shunaqa kinolar qilish kerakki, xalq yaxshi ko'rib qolsin shu odamni. Qiz bola bo'ladim, o'g'il bola, qiz bola bo'lsa o'g'il bola yuqori yaxshi ko'rib qolsin, o'g'il bola bo'lsa qizlar yaxshi ko'rib qolsin niyat qilardim-da. Men qarang, keyin haqiqatan o'sha aktyorlar heroyga aylana boshladi. Panoqdan keyin mana Ulug'bek Qodirov bilan Farruh Soyev bir-biriga qarama-qarshi odam sifatida doim o'sha konkurent sifatida ko'rib kelinar edi-ku. Bilmam, sizlarda qanaqa bo'lgan. Men bolalar bilan tortishardi-da, Ulug'bek krutoy, yo'q, Farruh Soyev krutoy, mashallah. Ular ikkalasi ham o'zini yo'llanishi kinodan tashqariga chiqib ketgan-da. Ularning konkurentsiyasi nima qarash? Ular juda ham kim birinchidan juda yaxshi do'st edi. Juda ham Farruh aqlli bola edi-da. Ko'p o'qiydigan, aqlli. Keyin aqlli odamlarga ham biror narsa qilib berishing ham qiyinroq. U gapirsa, demak, yaxshiroq narsa gapirish kerak. Uncha-muncha bunaqa gaplar bo'lmaydi deb hali yozayotgan narsangni ham qaytib-qaytib kontrol qilasan-da. Shu menga bu deganimki, men bu rolni bo'laveradi emas demoqchimanki, o'shani vazniga ham to'g'ri kelsin, ko'rinishiga to'g'ri kelsin, hamma narsani o'ylashing kerak. Lekin bir qiziq fikr aytishganda, Farruh Soyev
haqida gap ketganda unda hali bor edi eng yaxshi rolni ijro etishga vaqt. Afsuski amalga oshmadi. Uni tipa masa bor edi, chiqadigan cho'qqisi bor edi deyishganida. Agar sanatdan ketmaganda. Lekin har bir narsani o'sha shundan nimaga chiqqanda tashab ketishi o'zi ham bu avvalambor o'sha insonga bir jasorat ham kerak. Lekin nima deydi? Demak, hali Xudo xolasa men o'ylaymanki, men shunaqa deb o'ylayman. Hali u boshqa joydan chiqadi. Chiqadi. U chiqmay qo'ymaydi, lekin o'zini o'sha tutgan yo'lidan hali ko'p yaxshi odamlarga yaxshi gapiradigan gaplar bor. Bu yigitni ko'ramiz endi. Xudo xolasa. Unsin ko'ramiz-da endi. Chunki aktyorman bu shart emas, masalan, kinodan yoki bo'lmasa boshqa joydan gapirishi. Uni qanaqa gap gapirishi demas. Masalan, qanday chiqishida. Hali Xudo xolasa yana uni aytadigan gaplari bor. Shuna qilsa kerak. Boshida aytgan gapingizga qaytamanda, hozirgi kunda aktyorlar nimaga vayinga chiqish deb ko'rmaydi deysiz-ku. Vayinga chiqmagani bilan qanaqadir nima deydi, yengil kinolarga ba'zi katta-katta aktyorlar chiqishni ham boshladi hozir. Mana ba'zi aktyorlar bor, mana QVZ-ga chiqyapti mana. Menimcha QVZ bilan vayinda darajasi bir xil-da. Chestna gore. O'shanga ham chiqyapti mana. Ba'zilar vayinga ham chiqyapti kerak bo'lsa. Men Muhammad Abdulxayrov ham Mo'minlifda ko'rdim men vayinda chiqdi. Ne, endi unda Muhammad esa mnogogranniy aktyor. Ham ko'p narsaga quduqda masalan drama, tragediya o'ynashdi. To prem uni biz komediyaga prosta bekor qo'yib yurgan va sanoat sifatida sezilib qoldi, chunki quduqda masalan u nima deydi, вообще bizda kamyob uchraydigan tipajni o'ynaganda u va shu darajada ishontirib prem u bilan nima deydi, xafa bo'lasiz u bilan uni kafiyati sizga ham o'tadi сразу bittada. U nima deydi, qirrasi juda ham. Ne, vopros shuki anaqa mana bu yoqqa shunaqa tendensiya ketaveradimi, aktyorlar sekin pul topish uchun bu yoqqa bu tomonga o'taveradimi yoki kinomi serialmi yana qaytadimi? Yo, Xudo xolasa, men o'ylaymanki hali bizda kinoda ko'p yaxshi ishlar qilinadi, bo'ladi. Tendensiya ketyaptimi yoki bu umidmi yo hozir ketyaptimi? Yo, mana hozir Xudo xolasa menimcha ishlanyapti. Yoshlar ishlashyapti. To'g'ri, endi haligi bu narsani slishkam ham kontrol qilish kerak emasmikan deyman. Chunki juda ham hali naqa, yo'q, bizda mana bunaqa bo'lganda endi xuddi biznesda bo'lish kerak-da. Biznes endi biznes deganda ham shunaqa bir qilish kerakki, nima deydi, pul deb hamma narsani qivorish kerak emas-da. Bu logika bo'lish kerak-da, senzurada ham logika bo'lish kerak mana. Mana bu qolishimizdan uyatli sahnalarni umuman ko'rsatmoqchi emasmisan yoki anaqa bachkana bizni saviyamizga to'g'ri kelmagan narsa qilib, takansa ko'rsatmasligi kerak mana. Hozirgi serialda mana qaynotasi ham kelin bilan yuradi, qaynukasi ham qo'shnisi ham. Mahallasiga kelgan usta ham bu xuddi bir tomonlama shartga qonun qo'yadigan o'xshaydi. Yo, endi bilasizmi, mana mana shu narsalar o'zi aslida uyat hisoblangan narsalar trendga chiqib ketib qoldi-da. Shuni orqasida odamlar zritil mana shu narsani ko'rar ekan, shu narsani ko'rsatishimiz kerak ekan degan narsa bor-da. Lekin oddiygina odamlarning munosabati haqidagi filmlarni qilsa odamlar ko'radi. Balki buni ham buni ham qilish kerakdir. Balki bittasini qilmasdan biz yo'q bo'ldi, endi buni to'xtatamiz, endi buni qilamiz masalan demasdan uni ham qilish kerakdir. Mana o'g'liga xayolloq как будто bu hozir ko'proq qilinyapti, u qolib ketgandi. Menda misol uchun bitta fikram bor edi. Juda ham zapretni bir nimani giroy qilish misol uchun. Men aytmayman qanaqa odammi. Inson sifatida jamiyatdan olib tashlanadigan odami hamchi ichida nimasidir bor. Uni ham giroy qilish mumkin, qahramon qilib ko'rsatish mumkin. Mana har qanaqa salbiy rolni o'ynab turgan aktyor ham deylikda, bu endi igraga, to есть o'yiniga qarab salbiy rolni o'ynayaptimi, uni haqiqatini topib olsa
Bu ham kim uchundir haqiqat ham. U haqiqat, u o'zi haqman deyapti. Hech qachon salbiy odam men yomon odamman de, endi men bunaqaman de demaydi. Nimagadir asoslanadi ya. Mana bir xil aktyorlarga berib qo'yasan salbiy rol. Men yomon ekanman, bo'ldi men yomonni o'ynayman. Qaruvchi deyman, men bunaqaman de. Yo'q. Sen onu haqiqatini topasa, u anu geroydan ham o'tib tushadi. Da, da. Narigi qahramondan ham o'tib tushadi. Ay, haqiqatan ham unga qarash juda ham qiziq bo'ladi-da. Men bu narsani mana Javohir Zokirov o'sha rolda qarang, uni haliginaqa odam o'g'lom, lekin odamlar yaxshi ko'rib qoldi. Nima uchun? Bunda olib qarasangiz, masalan, bu mamnaqa odami deyu demayapti. Yaxshi ko'rib qolyapti-da. Men bu menda ham shunaqa-ku. İçindeki uğru bölüldü. Cahar Zakirov fikir, lakin uzun, mesela pistolet tabi yürüyen adam bu gendi. Mesela anakası, apasını yürüge var. Ligül, lakin acayla neyken kıssı dedi. Sen hem canın çıkı dedi, ona karatırsan. Sen atken de böyle dedi. O kıyaklığın görüp, ıh, diyen sen de. Yakşı, yakşı kurup kalış gereği. Anu, ben doyum, namana, ano film bor. Ha, juda ham aktyor nating boshqa Gollivud Gollivudda o'lib keyin nimaga aylanib qoladi-yu, nima deydi? Deni Mur o'ynagan. Anaqa ruh bo'lib qoladimi? Ruh, da, ruh bo'lib qolib o'ynaydigan. Ana o'sha yerda ham qora tanli ayol bo'ladi. Qora tanli ayol. Ana o'sha yerda ham qarang-da nima bor-di? Aktyor Aliga Negritianka. Nima edi ism familiyasi tush. Vot ana u ham o'tiradi, qarang-da, g'irt haligina qani, lekin shunaqa yaxshi ko'rib qo'y. Abayanini qarang. O'shaning uchun hech qachon rolga yomon yoki yaxshi deb qarash kerak emas-da. Uni haqiqatni nuqtai nazardan haqiqatni ushlab olib turib, o'shanga, o'shani atrofida ishlash kerak. O'shaning uchun aktyorlar o'zining ustida ishlash kerak. Aktyorlar rol oladi-da, a bo'ldi, mana shu mamma, ha, shu yomon qaynonasi, yomon qaynona, voy o'lmasam, voy basharangina qursin, voy palon qilib qo'ya qoli, voy pismat. Yo'q, nimaga qaynonalar faqat unaqa emas. Qaynonala jimgina qarab turibam. Qanaqadir momentda yorilib ketishi mumkin. Jim yurib. Jimgina qarab turibam, ham jonini olib qo'ya qolishi mumkin. Debam o'rgilib ketdingizlar. De masalan, de. A vot bu o'sha narsani men shunchunam anu kelganda kelinda ayniqsa juda ham xolagan edim shunaqa qaynona bo'lmasin. Sen palanchini boshlab keldingmi? Voydot qiladigan bo'lmasin. Интеллигент не боза, Мухаббат апа Абдуллаева. Ау рол на все времена оза керек. Да, вот оше бошты ойнаятканларда хам өзләре нима кылдылар? Бош тиҗарат киносымы бу? А, дөп азгына нима кылдылар? Ләкин маша фильм анча. Без сезне мәшһүр булган нималар. Шуны нәрсә хурсан кыламын, шу катта-катта актёрлар мен тиҗари кино дип, мәсәлән, майлы, яман күргәнем бар. Как стереотип дип булган, мен алдыны күрсәтеп кергән коммунизмнан чыккан адамлар, түшенәрле дә. Ләкин санатты жуда башкачарак күрешәр икән, нә димәк? Кадырдым. Я, ул сценарий алып кибер диде. Менә ssenariy olib berdi dedi. Unda o'qiydi de, aqli bor aktyor. Iye, demak bo'ldi, gapiriladigan gap bor ekan. Demak bo'ldi, nimadir bor ekan dedi-da, o'zini rolini boyitib o'ynashga harakat qiladi. Bizani bir vaqtlar Xontaxta deb yerga urgan filmlar. Mana yana bitta javobim, o'sha Xontaxta deyilgan filmlarimga Xontaxta o'zi nima? O'zbeklarning stoli, to'g'rimi? To'rtta oyoqda turadi. Unga dasturxon yoyiladi. Unga noz-ne'matlar qo'yiladi. Uni atrofida oila o'tiradi. O'sha oilada bor mavzular muhokama qilinadi, yaxshi yomon gaplar gapiriladi, duolar o'qiladi. Ana o'sha to'rtta oyoq ko'tarib turibdi shu xontaxtani. Agar mani filmim bitta o'sha xontaxta chalik bo'lsa, mendan baxtli odam yo'q. Chunki bu o'zbekni dasturxoni. O'zbekni noni turadigan muborak joy Xontaxta. Vaholanki uni yerga urishib Xontaxta filmlar. Men shunaqa endi nima deydi? Har kim o'zini fikri,
geniylarga bula geniy bo'lsa kerak, balki meni fikrim, men aqlim yetmasa kerak edim. Qariman. Lekin masalan o'zbek bizda odamlar sizning kinolaringizni ko'proq ko'rganiga siz aybdor emassiz-da? Ularni kinosi ko'rilmayotganiga ularni o'zi aybdor. Art house ko'rilmayaptimi? Ular ham aybdor emasdir qasamanda. Odamlar kitob o'qimayotgandir, art house'ga qiziqmasmaydi masalan, klassikaga ko'rmayotganini sabablari boshqada. Siz emassiz sabab. Sizning kinoingizmi? Yo'q, masalan, televideniyadagi seriallarchi. Qo'yib berishgan uchun ko'rishayotganda, ular o'zi istab ko'rganda, masalan, hozirgi ko'p transmatorlarga prosta qo'yib bergan uchun ko'rganda, u paytda o'zlari istab rostlan. Vot, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozir masalan televideniyada qo'yilayotgan kinolarchi, ularda ham masalan, odamlar ko'ryapti, xohlaym bizda takoy tanqid qilganimiz bilan odamlar ko'ryaptimi? Massa ko'ryapti uni. No, farqi shunda-da, vot, hozir qo'yoncha aytganday, mana shu farq shunda bo'lsa kerak, shu bu qo'yib berilyapti, a ularni odamlar o'zi ko'rgan, sotib ko'rgan diskini. Bunga ham bahona aytishadi, mana hozir deydi Netflix bor, Kinopoisk bor, mana onlayn platformalar bor, kirib ko'rsa bo'ladi deydi. Men aytaman mana bugun nechta kino premyera bo'ldi, to'g'rimi? Open Gamer, Barbie, John Wick. Mana Napoleon chiqdi yaqinda yana. Mana O'zbekistonda ham, men atrofimda ham seni bilmadim. Nodira, men o'zim ham ikkitasiga tushdim masalan. Men chiqqanman. Mana telefonda hamma narsaga obuna ham bor, masalan, Netflixga ham bor, Kinopoisk'ga ham bor, HBO'ga ham bor. Qachon chiqarganini kutib o'tirganim yo'q, operatsiyasini kutib o'tirganim. Borib tushib ko'rdim, chunki rostdan kutdim. Yaxshi kinoligini bilaman, aktyorni ko'rganman, rejissyorni bilaman. Kutdimda, to есть yaxshi kino bo'lsa, odamlar lubomsacha borib kinotatrga boradi. O'zbek kino deb o'ylasa, har doim nimagadir qayrolmay Alisher Navoiy nomasiga borishim dedi. Chunki boshqa joylarga, masalan, kinoteatrlarga borsam, hech o'zbek kinoni ko'rmayman-da, afishasida. Shu rus tilidagi Baron 2 ni qo'ydi menimcha kinoteatrlarda. Baron 2 ham unga ham tushdi masalan. Lekin Baron 2 normalni menimcha kipish bo'ldi Baron 2 da ham. Yo'q, unaqa katta bo'lmadi lekin menimcha. Endi hali kino chiqqan ko'rganim yo'q. O'zi umuman o'zbek kinolari bilan bo'layotgandan taqqoslasang agar. Endi u yoqda uni birinchisi tortib ketgani uchun balki ikkinchisiga ko'proq qirildi. Lekin ikkinchisi aqlli film bo'lgan. Aqlli film bo'lgan o'zbeklarni nimadi endi har holda o'zbeklar mazza qilib ko'rgan kinosini davomi bo'ldi. Ko'proq ruscha bo'lib qoldimikan deb o'yladim. O'zbirinchisida ham shunaqa nimalar bo'lib bo'ladi. Endi ruschasi mana birinchisi polni o'zbekcha yozilgandi. U ani rus aktyorlari ujani o'qib bo'lingandan keyin aytadi-yu, appetit приходит во время еды. O'sha o'qib bo'lingandan keyin, men rus aktyorini ham taklif qilsak bo'lar ekan, men bu aktyorni ham taklif qilsak bo'lar ekan deb keyin u degilar ozgina nima bo'lgan. A bu yoqda уже rus aktyorlari bo'ldi, mana shular o'ynaydi, mana bunaqa bo'ldi. Shularga moslab yozilgan. Mashinalarga moslab yozilgan. Men o'ylaymanki, baribir agar o'zbek filmida o'zbekni dardi bo'lmasa o'zbek ko'rmaydi. Dardi bo'lmasa ko'rmaydi. Uni ko'ra boshqa kinosini ko'radi. Da, men yana bitta narsani juda ham xohlayman. Bizani o'zbeklarni faqat anu nima suvoqli uylarda yashaydigan bechara xol, faqat ichkilikka berilgan, hali mol buzoq tortib yuradiganlar emas. Bizani o'zbeklar shunaqangi aqlli. Bizani o'zbeklar men faxrlanaman bunaqa millat bilan, masalan, dunyoni qaysi chekkasiga qaramang, eng ishbilarmoni ham, eng mehnatkashi ham, hali san'atini eng zo'ri ham shu o'zbeklarda. Faqat dunyoni boshqa chekkalarida. Boshqa chekkalarida. Nima uchun? Dunyoni boshqa chekkalarida. Agar bu yerda qadr topsa, o'shlar ham shu yerda bo'ladi. Chunki qadr topmagandan keyin ketishga majbur bo'ladi. To'g'ri. Shuning uchun men o'ylaymanki, har bitta ishda patriot bo'lish kerak-da. O'zini xalqini sevish kerak. O'zini men shaharda tug'ilganman. Shaharda o'sganman. Musiqa maktablariga borganmiz, boshqa bo'lganmiz. Keyin shunaqa bir hayotda taqozosi bilan qishloqqa borib, o'shda yashashimga to'g'ri kelgan. Surxondaryoni qishlog'ida xalqini ko'rib, qaysi qishloqdan? Odamlarini ko'rib Sarosiyada. Surxondaryodan bu. Ana o'sha yerda qanaqangi qiyin ahvolni ko'rganimda men o'zim medik bo'lmoqchi edim. Keyin o'sha yerda shu narsani ko'rib dalani ko'rmaganman-da, dalaga chiqib qo'yishgandan keyin paxtani yegan aql deb. Men paxtalarni ham
Ne bak bunda yanımda kara zaman kızla pasta bunda bunda kitse şuna kılış giriyor ki endem bana bunda bunda bu paktanı çap gitkene ki mende ki yine onda yine palan kala yani burgat sokurar eken erkek çası gibi yine mi yaman sokadı bu ne mi yaman почему он там матерится да сам вот бяка тоже кили вот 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 мамке дуке кайтаттан халигини кылып ма кейин оша далаларда тугуп койеткен аялларны көрүп anı katta katta nimalarni ko'targan ayollarni ko'rib shunaqa ham hayot juda ham men ko'rgan paytim haqiqatan og'ir paytlar edi. O'zbek ayolini shu darajada og'ir hayotlarni ko'rgandan keyin aytdimki metik bo'lmayman. Men bir yo kitob yozadigan yo nimadir yozaman yo san'atkor bo'laman shularni ko'rsataman. Nimadir ideya beradigan. Da, chunki Ali ko'p narsani ichiga ko'molgan ekanda o'zbek ayoli. Shutta shularni ko'rganimdan keyin qarangda Surxondaryodagi joydan mana shu Toshkentga kelib o'qiydigan bolalar bor. Kimdir bo'laman deydigan odamlar bor ekanda, mana masalan. Lekin men o'zim o'sha yerga borganimdan keyin, o'tdi hayotini ko'rganimdan keyin shunaqa qiyin joylarida ko'rib это неправильно. Nega endi bular qiynalish kerak? Mana shu menimcha kelganda kelin mana shu yerda menda tug'ilgan edi o'zi aslida. U boshqacha edi. Surxondaryo rulit. Surxondaryodan bilasizmi, chapana xalqdi ular. Erkaklari ayniqsa gapirdimi qilish kerak. O'lib qolsa qilish kerak shu ishni. Masalan, shunaqa xalq edi, men endi ko'rganim. Çapanaligi bor, bir so'zligi bor. Hali birovni oldida hech qachon yo'qchilikni ko'rsatmaydigan odam xarakteri borligini shularni men o'sha yerda ko'rgan edim. Lekin keyin shaharga kelib, esdan chiqib ketdim. Yo'q. Toshmiga ketayotgan joyimda Toshmiga juda tayyorlangan edim. Shu teatralniga bir ro'y kirib o'taylik. Boshunda shunda eshigini deyin, shunda ko'ray. Çıkıp gitmemiz de adam bilen rahmeli. O da smaçta oturup durayım ben hoş. Kriçi kuriçim de kanabı olarken kanaka joyayken arbonda kop gitmeydi. Karı zaman boruşunu böyle etken eken şu da kırıp gitip. Da da. Oturup çıkama şu bile o şey istki kop gitken. Sonuçta da öyleyken haliyem mesela teatr numaralı gelmeyi bilişmeydi. Kine teatr ve oda tursun. Da, hemen arsa paxta. Kine teatr bilmeydi. Paxta, dala. O'shanda ketmon ko'tarib, mana aytayapman, jurnalga ham kiritishmagan. Qochib ketadi Toshkentlik bir kun. Shu jurnalga kiritmaymiz. Qo'yinglar jurnalni ani buzib o'tirmaylikda, oddiy daftar tutsin o'ziga deb daftar tutib, o'sha yerda baholarimni qo'ydirib yurganman-da. Mana qatim kam ekan deb, mana o'sha dalada ketmon ko'tarib hali ishlashyapti-da, paxta terishyapti, ham o'qishyapti. Men ham shunaqa bo'laman deb, shulardan qatim kam shuni qilayotgan ishni men qila olmaymanmi deb nechi kasalam bo'lganman boshqa ham bu bularni nimasini ko'tarish qiyin o'shaning uchun ham vinosliviy xalqda vinosliviy va faqat Surxondaryoda emas faqat Surxondaryoda emas mana shu umuman oblastlardan kelayotganlar shu yerga kimdir bo'lib hali oldiga maqsad qilib qo'yib kelayotganlar men har doim yaxshi ko'raman qobiliyatli insonlarni iqtidorli odamlarni yaxshi ko'raman kim bo'lishdan qat'i nazar, qanaqa sohada bo'lishdan qat'i nazar, sportda bo'ladimi? Nimada bo'la, hamon hayron qoldiradigan darajada bo'lsa, ikkita qo'lingizni ko'tarasiz-da. Mana shunaqa ikkita qo'llik ko'taradigan darajada bizani xalqimiz ham, bizani ayrim ijodkorlarimiz ham bilish kerak edi. Bizda unaqa emas-da, ko'tarishmaydi. Tan berishi bilish kerak. Uni tushunish uchun siz aytgan narsalarni tushunish uchun ham ijodkor ham nimandir o'qigan bo'lishi kerak. Memuardan chiqish kerak. Ha, memuardan bilish kerak. Memuar nimaligini bilish kerak bo'lmasa. Memuarlaringdanmi deganda menga abu yozuvchilar Tolstoy o'zini uyida o'sha nimasini tegida o'tirib yozib o'tirgan. Birga ishlagan odamlar bilan ba'zida o'tirib o'shalardan qanaqa gap chiqyapti, qanaqa so'z chiqyapti, lekin hammasi filtrlangan. Lekin o'shandan yozgan masalan o'zini-o'zi Tolstoy bo'lmagan Ruslan hammasi ham fransuz tilini bilmagan u 5 bet fransuzcha yozgan u просто ketma-ket Fyodor Dostoyevskiy o'zi qamoqroza bo'lgan mana qamoqroza asar yozgan qanaqa yozgan
o'shaning uchun hech qachon haligi mani bitta granitsam tugadi deyish kerak emasda. Qirralarni ko'paytirish kerakda. Hamma yoqqa boshini urib ko'rish kerak yoshlikda. Yoshlik ko'taradi. Yosh o'tgandan keyin bo'ldi odamda sekin stabilnost boshlanadi. Lekin yoshlikda kambag'allikni ham ko'rish kerak, yo'qchilikni ham ko'rish kerak, hamma narsani ko'rish kerak. Yomonlikdan tashqari. Yani odam o'zining ichidagi pluschani ham bosib turish kerak, plusni ham ko'rish kerak. Mana bitta savol so'ramoqchi edim sizdan, mana o'zbek kinosi desa birinchi xayolingizga qaysi kinolar keladi mana? O'zbek kinosi dedim. O'zbek kinosi dedim. Qaysi kino keladi menga birinchi? Qachon? Hozirgi современniymi yo oldingi? Umumiy javob savolim. O'zbek kinosi mana. O'zbek kinosi desam, qaysi bir ikkita mushuk? Men bilasizmi, Shuhrat Abbosov kinolarini yaxshi ko'raman. Idealni filmlar. Otamdan qolgan dalalar ko'rganman men. Ha, otamdan qolgan dalalar. Mayli, undan oldingi endi qarang, shedevrdi. Mahallada duduga masalan aytayotganimiz xalqchil bo'lgan kino yoki bo'lmasa sen yetmaymassan. Toshkent non shahri bunaqa kinolarni. To'g'ri, u odam ozgina cho'zib olingan nimalari bordir fikri, lekin bu kinolarga yaqin keladigan kino agar olsa ham qaysi bir ijodkor do'ppisini osmonga otish kerak. Klassika desa Shuhrat Abbosov shuni deyishardi. Klassika. Afsona. Bunaqangi ijodkor endi bir tug'ildi-da. Bir tug'ildi. Keyin unaqa filmlar endi bir olindi-da. Bu bilan bu shedevr. Bular bilan biza bilmadim, hali ko'kragimizga urib maqtanishimiz kerak-da bunaqa kinolar bilan. Qarang, buni nafaqat Rossiya tan olgan, misol uchun butun dunyo tan olgan kinolarini. U yoqdagi muzikalarni qarang. Bu inson juda ham muzikalni bo'lganda, mana biz birga ishlaganmiz, qancha birga nima qilgan, musiqaga kelganda bunaqangi bir injiq odam yo'q edi-da. Musiqani, klassikani juda yaxshi eshitadi, yaxshi tushunadi. Har qanaqa muzikani, tarixni yaxshi biladi. Qanaqa tarixiy filmlari bor? Da-da. Shedevr. Shuhrat Abbosovga gap bo'lish mumkinmas? Shedevr. Tushundim. Menda savol qolmadi. Yana menda ham o'z barcha savollar o'sha nima haqida gaplashib o'rindi menimcha. Siz faqat menimcha eshitdingiz. Ha, nima? Menda savol nima bo'yicha? Masalan, diskriminatsiyani eshitiladi-da. Masalan, kinolaringizda asosan o'g'il bolalar bo'lgan-ku, asosiy rollar. Qiyin bo'lmaganmi ularni xarakterini ochib berish, yozish? Aynan, yosh o'g'il bolalar bo'lgan aktyor bosh rolda. Qarata savol bilaman. Yo, o'g'il bolalar nimaga? Do'sti bilan dialogini masalan ularni bo'lishi mumkin. Sotdim dedi. Da. Lekin endi nimaga? Demak, ko'p kuzatganman-da. Mani ham akalarim bo'lgan. Keyin biz shunaqangi joyda yashaganmanki, anu ko'proq o'g'il bolalar bilan mani oyim ikkita akam bo'lgani uchun seninga qarab yurgin deb qo'shib berar ekanlar, o'ynat yurish. Endi ular o'g'il bolalarga qo'shilib olib, buni mani olib borib urishtirishardi ham. Mani sinim qaragin zo'r, sen mani urishishing kerak edi. Mani ular bilan kurashtirish, keyinchalik bilsam ular qamalib ketganlari ham bor ekan orasida. Shu darajada man anu ikkita akamni uyaltirib qo'ymaydi, hali yutishga harakat qilib, shunaqangi anu nimada bo'lgan ekanman-da. Vali o'g'il bolacha o'sganman-da o'sha ikkita akaga qo'shilibdi. Keyin o'shalarni orasidagi gap so'zlar shu hamma narsa quloqda qolgan. Keyin qanaqa bo'lish kerak? Qanaqa o'zgaryapti bular? Har bitta narsani nimasi bor-ku axir? Tegi bor-ku. Keyin ko'proq o'qiganman. Romantika ham yaxshi ekan, lekin zikringizda mana. Romantik. Romantik kinolar bilan bora. Bilinglar, podkast o'tish bo'ladi-yu. O'zbek kinodagi eng yaxshi podkast qaysi kinoda ko'rgansan masalan? Islom izida. Men ko'rdim-da, siz 3-4 ta kinoyingiz. Na qaraysa, vay, cringe demaysiz, deb gapotganni ko'rman. Men qisam edi shuni, men qisam jigit, men gapirsam edi deysan. Ha. Farrux Soyev bugun keladi o'sha kinoga. Farrux Soyev rolini qiladi yani. Vay, qanday romantik deysiz. Endi mana hozir yaqinda Xudo xolasi, hozir dublyaj manchi tugayapti.
nima film chiqadigan Kallaxona Live. Men masalan ko'rdim pre Instagramingizda sahifangizda. Kallaxona Live. Endi balki Instagramda unaqa qo'yilgan hayotimi? Endi qassobxona emas. Mana shu yerda ham bugungi o'zbeklar bilan zamonaviy bo'lib ketgan yoshlarni o'rtasidagi tafovut. Konflikt. Kinoteatrlarga qo'yiladimi? Ha. Bu kinoteatr uchun qilinayotgan film. Endi xudo xolasa, endi mahalla o'zlari bilan gaplashgan yo'q. Dublyaj bo'lsa hali e'lon qilishadi. Endi bu yerda o'sha haligi sizlar kutayotgan o'sha dialoglar, monologlar menimcha hali ertaga xudo xolasa yoshlarni tiliga yana kirib boradigan narsalar bo'lsa kerak. Keyin birinchi marta kirar ekanman, o'zbekchilikcha. Qiziq yana Rixtirlar aka bordi o'sha nima deganda. Yana o'sha rol, o'sha tipajda. Yo'q, u yerda boshqacha, u yerda boshqacha. Xudo xolasa keyingi yilmi shunda? Yo'q, nima? Aytgancha dekabrku. Keyingi yil hisoblanadi. 24-da yangi premyera bor ekan. Xudo xolasa o'sha pluslarga beramiz nimasini. Agar chiqotgan bo'lsa keyin nimaga birga boramiz o'zakinda birga boramiz. Endi mana o'zingizlarni misol uchun endi bilmadim qanaqa olindi, nima qilindi, men bilmayman, lekin men o'sha ssenariy variantida menimcha aktyorlarga qiziq bo'ldi bu nima proyekt. Endi o'sha biz o'ylagan narsamiz xudo xolasi rejissyor o'sha narsani chiqarsa-da. Nima ko'rdim teaserini, tam menga yo'q. Bir to'da o'sha Toshkentda yashayotgan pluslarni yig'ib boramiz. Unchamcha kino yoqmaydi. Klassik kino ko'radigan odamda. Shuning uchun o'zbek kinosi. Ivanni bolalarga olib tushganman, tushunmagan kino ekan, 1 soat so'kkanman. Tarkovskiyni 1 soat urishganman, nimaga olib keldik meni bunga? No Tarkovskiyni tushunish juda qiyin. Uxlab qolganman, kino yarim. Teatrda. Ko'rish men ham boshlarda uncha nima qilmasdim Tarkovskiy. O'shanchun ham Tarkovskiy dedi. Nimaga yarim soat yomg'ir yog'adi kinoda deyishadi. Tarantino degan kino topolmadim deganim uchun. Mana hozir shunaqa nima deyishadi, masalan sen shu kinoni ko'rding, tushunmadingmi yoki bir hozir ritm boshqa. Ritm boshqa. Boshqacharoq davrda ko'rsa kino uje boshqa davr. Kinolar avvallari juda ham ayniqsa ma'naviyatga qanaqa xizmat qilgan bo'lsa, hozir endi hamma narsaga xizmat qilinmoqda-da. O'shaning uchun kinoda o'zgarishlar shu bilan menimcha. O'zi kino opa menimcha mana shu ko'rsatuvlarda birinchi marta ma'naviyatni to'g'ri ma'nosida zo'r ishlatib ko'rsatdi. Yo, men kinoda deydim. Kino ma'naviyatga hissa qo'shish kerak. Yo, albatta. Kinoni cheklash kerak emas. Yo, mana men demoqchimanki, kino o'rgatish kerak emas. Kinoda mana har bitta kinoda ko'rgandan keyin xolisam xolamisam o'tirgan tomoshabin o'zini ko'rish kerak. Ya'ni kino jani hozirgi masalan odam yashayotgan davrda odamni qiynayotgan muammolarni ochib berish kerak. Uni qanaqadir ma'noda tarbiyalashga katta qilishga harakat qilish kerak. Yo'q, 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 u tarbiyalamaydi. Kino bo'layotgan voqeadagi muammo holatdagi muammolarni o'zi aslida tarbiyalashga nima qilinmagan, lekin главный anu nimani targ'ibot qilayotganiga ham bog'liq. Mana masalan bolalarimizga nimani ko'rsatgin kelmaydi. Mana hozir girovlar chiqib kelyapti, yo'q, nimalar bor, o'ldiradi. Boshqa qiladi, bolalar buni ko'radi-da, xuddi shu narsani yozib oladi. Xuddi shunaqa bo'lib qoladi bular. O'zi xohlamasdan targ'ibot qilib qo'yish mumkin demoqchisiz. Lekin, masalan, men 18+, 16+, 15, 12+ degan narsa tushunchalarini rus kino multfilmlaridan o'rganganman-da, o'zimizdan emas-da. Nimaga bizga shu qonun qoidani kiritish osonroq emasmi kinochilarning ishini? Deylik, siz urush haqida, hamma narsa haqida kino qila olasiz-da, 16+ qo'yib qo'yasiz, u yerga siz javob bermaysiz. Ota-onalarni o'rgatish kerak. Bolalarga ko'rsatmaslik uchun narsa. Televideniyalar kechasi qo'ysin bu kinolar. Nimaga даже bu narsani yozadigan ssenaristlar, rejissyorlar bu darajada javob bera olish kerak. Ular shunchaki возраст ограничениясын qo'yib ijodini qilsa bo'lmaydimi? Shuna qilish kerak o'zi aslida. Juda ko'p narsani xuddi bo'yniga balki qo'yishayotgandaydir, ovorayotgandaydir. Endi bizda haliga bolajon xalqmiz-ku. Albatta oilaviy ko'riladigan filmlar bo'lish kerak deb o'ylashadi. Masalan, unaqa kino bo'lishi mumkin, bunaqa kino ham bo'lishi mumkin. Masalan, hammasi oilaviy yoki ham masalan deylik, men 5 yoshdaman. O'zbekistonda faqat oilaviy kinolar qilinyapti, ko'rdim-ko'rdimda. Aha, уже 14 yoshdaman, oilaviy kino men uchun detskaya qanaqadir narsa. Men qalay yotkunasin ko'raman. Men u yerda ko'proq razvrat olmaymanmi bu yerdan ko'ra? Endi o'sha nima deydi?
hammasini didiga yarasha filmlar qilish kerak. Film qilishda aynan birorta bugun mana buni qilamiz, bo'ldi, keyin buni qilamiz. Bu safar g'alati bo'lib qolmaydimi? Ograничение qo'yishsin, hamma o'zining auditoriyasi topib olaversin. Yo'q, prosta aytmoqchiki, mana bitta anaqasi o'zbek kinosida masalan ko'rsangiz, nechta kinoda mana kattalar uchun qilingan kino, mana 18 plus kino deyilgan. Kinoda o'pishgan joy bor mana masalan. Men bitta barmoq bilan sanab katta odam ko'rmaydi kinolarni, chunki real hayotda to'g'ri kelmaydi. Sevgi unaqa bo'lmaydi-ku deydi-da u. Qanaqa sevgi? Qo'ysalar-chi. Qo'ysalar, qanaqa go'zalim, ko'zimdagi yoshlarim deydi. Qanaqa qilib? Qani o'pishgan joy, qani? Tipa, ya mana o'pishmang, qo'lni ham ishlab bermaydi. Ko'chada taxtada yuradi. Vozir sen ograничение balki qo'yish mumkin. Buni shu narsani kiritib borish kerakdir o'zi bizda. Yo, возрастной ограничение qo'yilish kerak o'zi kinolarga. Masalan, shunaqa kinolar bor, uni 18 yoshlik faqat tushunishi mumkin, 16 yoshlik tushunishi mumkin. A bunaqa kinolarni misol uchun 5 yoshlarga mo'ljallangan, unaqangi har bittasini o'zining auditoriyasi bo'lishi kerak. Bu bo'lishi kerak, lekin bitta narsa borki, bizda hozir internet degan nimamiz chiqib ketgan. Uniki ограничениеga qaramaydi-da. Bunda qaraydi-da. Qanaqasi bo'lmasin, bitta narsani bunda chiqib, o'zbek kinolari bo'lsin deydi. Nima uchun bu narsa uchun masalan internetda ограничение yo'qligi boshqa nima uchun kino san'atchilarini o'ylantirish kerak bu? Nima uchun da kino san'atkor u san'atini qilishi mumkin-ku? Nimaga uni artistiklar o'ylasin? Da, nimaga ko'rsatmasin? Nimaga buni ham daje san'atkor o'ylash kerak yoki kinochi o'ylash kerak? Nimaga bu ham uni bo'ynida bo'lish kerak? U san'atini qilsin. U masalan terrorizmga targ'ibot qilayotgan yo'q, bunda o'zi da javobini oladi. Qamaladim, boshqasi qilin, targ'ibot chiqib qoladi. Lekin hayotimizda bo'layotgan o'sha hissiyotlarni, bo'layotgan voqealarni, daje masalan kim bor so'kinmay gaplashadi. Daje shunaqa holatlar. Xo'p, buni bolalar ko'rishi mumkin emas, chunki tayyor emas ular bu narsaga. Ограничение qo'yish kerak. No, bu degani faqat bolalar haqida kino olaylik unda. To'g'risida, endi baribir bu darajada kinochilarni bo'yniga qo'yib tashlash ham noto'g'ri deb o'ylaymanda. Noto'g'ri, lekin mana qarangda, hindlarda ham, hind kinosida ham menga haliginaqa, endi balki qanaqadir kino, lekin Gollivudda yulduzlari o'ynagan kinolarida ham juda ham unaqangi haliga nimalar bir-biriga yaqinlashishlarni unaqa ochiq ko'rsatmaydi. Chunki vazrastan ограничение pastroq qo'yadi, ular ko'proq odam ko'rish uchun. Ограничениесidan tashqari ularda ham o'ziga yarasha mentalitet bor. Urf-odat bor. Bizani ham urf-odatlarimiz, mentalitetimiz, masalan, o'zbek kinolarini ochgin deydi, qaraginda deydi. Uni o'zbek kinolarini ko'rmaymiz, o'tta unaqa joylari yo'q deydi. Misol uchun nima uchun yo'q? Chunki mentalitet shunaqa. Unda kechirasiz. Ha, mentalitet balki o'zgargandir. Yo'q, endi ko'chada o'zgargan bo'lishi mumkin, lekin targ'ibotda unaqa bo'lishi kerak emas deb o'ylayman. Lekin kino tarbiyalab qo'yapti-ku bu holatda. Tarbiyalab qo'yayapti edi qanaqa ma'noda? Har kimma nima ko'rishiga bog'liq-da. Har kimma o'zini o'sha tarbiyasiga bog'liq. Aytadi-yu, har kim o'zini nimasida ko'radi deydi. Har bitta narsaga siz baho beradigan bo'lsangiz, o'zingizning nuqtai nazaringizdan. Yo, uni endi ochiq variant ham bor. Каждый думает по своей мере испорченности. Да. Rasman aytmoqchi bo'lganim nima gap? Ya'ni mentalitet masalasi. Men hurmat qilaman, lekin masalan deylik mentalitetga umuman e'tibor bermaydigan yoki boshqa narsa qiladigan alohida pokoleniya ham bor, ya'ni alohida guruh odamlari bor. Bizga kinolarda ma'lum bir falsafani berib lekin uni aynan mentalitet orasida bo'lish kerak deb, o'sha mentalitet borasida mentalitet aralashgan narsani ko'rish kelmaydigan auditoriyani yo'qotib qo'ymayapmizmi ekan? Ya'ni agar mentalitet bo'lmaganda o'sha falsafa ularga ham yetib borardi, demoqchiman. Bizani bu gapingizga, bizani o'zbek xalqimizni fantaziyasi juda zo'r. Ularni bir-biriga shunda masalan yigit qizni bir-biriga qaratib bunda gaplashtirib qo'ying, bu uyog'ini o'zlari to'qib olaveradi. O'sha u gaplarni qolganini o'tirgan joyida o'zi to'qayveradi. Lekin men mayli bitta e'tiroz bildirgim keldi, to'g'risi mana ko'p siz yoshingizdagi odamlardan eshitamanda bizga ko'p uqtirmoqchi bo'lishadi. Mentalitet faqat bizda emas, boshqa joyda ham bor deb aytishmoqchi bo'ladi. Gollivudda ham bor deyapsiz-ku, urf-odat.
yo'q lekin. Yo'q, Gollivud bilasmi? Gollivudda men Amerikada umuman mafkura ham yo'q, bitta narod ham yo'q, til ham yo'q, o'tib urf-odat, unaqa mental bo'lishi mumkin bo'lgan narsa umuman absolyutta mumkin emas-da. Kamaytirish masalasi, bunaqa sahnalarni kamaytirish masalasi, men o'ylayman, auditoriyani kengaytirish uchun. Endi ular o'shanaqa sahnalarni obязательно qo'yadi. Nima uchun? Chunki haligi o'sha siz aytgan zritelni ko'paytirish uchun. Zritel ko'pi именно shunaqa sahnalar uchun ham keladi. Shuning uchun bunaqa ming ana aqliy narsani gapirgandan tashqari yana shunaqangi bir nimani ham ko'rsatib qo'yadi. Men aytganim hamma kinoda ochiq ko'rsatsin demayman. Ko'rsatish mumkin bo'lgan joylarda ham ko'rsatilmaganligida. Ha, mana ko'rasiz, mana masalan topda turadigan kinolar qaysi bor? Hammasida ham bunaqa ko'p emas-ku, lekin tipo sevgiga muhabbat borligini ko'rib turasiz-da misol uchun-da. Bizningkida sevgi muhabbat qanaqadir, sevgi muhabbat ham o'zbekchada. Sevgi muhabbat unaqa bir millat xalq tanlamasa kerak, o'ylamincha deb o'ylayman-da. 15 yoshimda ko'rgandim, o'zbek kinosini 15 yoshimda ko'rgandim. Men uchun hammasi normaldi, hammasi sessiyasini. Lekin 26 yoshimda ko'rgandim, уже qarayman-da, chunki уже real hayotda emas. Как будто podrostiklar uchun yozilgan deda. Aytgan, ya'ni podrostik emas, oila uchun yozilgan u. Ya'ni oilada podrostiklar bolalar o'tiradi. Lekin 26 yosh, 27 yoshli bola o'zi borib kinoteatrda tushib ko'rishi real hayotni ko'radimi yo'qmi u yerda? Mana o'shanchun ham oshiqlarda tepki yegan bo'lsam kerakdi. Oshiqlarni agar ko'rganingizda afsus, ko'rmaganingiz. Da, afsus. Ko'rib mashq xulosa qo'shib qo'yamiz matnga. Biz kinoni ko'rdik. Ko'p narsasini kesilgan, balki kesib ham to'g'ri qilishgandir. Men shu narsaga keyinchalik amin bo'ldim. Menimcha siz o'ylagansiz baribir bu narsalarni. Ya'ni siz bu narsani ichida qarang, biz tashqaridagi prosta tomoshabin sifatida aytamiz. Siz kinoni ichida yurib turib o'ylamasligingiz mumkin emas-da. To'g'ri. Mumkin emas o'ylamasligingiz. Ya'ni balki ma'lum bir chegaralar bordir, balki boshqa narsadir. Buni ham tushunishimiz kerak. Chegara ko'pligini. Bu yoqda biz ayblayotganimiz yo'q. Yo'q, men buta ayblab ham ko'rchi. Kalta yeb o'rganganmiz, так что hech nasha aytadigan biz tomoshabin sifatida bilib tursangiz, sen bo'lay ko'proq narsani bilsangiz kerak. Chunki haligi mumkin, mumkin emas degan narsalar bor. Lekin uni keyinchalik bolalik bo'lganlaringizdan keyin tushunib qolasizlar. Balki o'sha ograничениелар kerakdir. Avvallari bizga Gollivud filmlari prямой kirib kelmagan. Ular hammasi filtrlangan avvallari. Endi men bu internet bo'lib turib, keyin hamma ochilib ketdi-yu. Balki o'shaning uchun ham bizda odamlar boshqacha bo'lgandir, sayyuz odamlari. Aleksandr qadrishi uchun ham boshqacha bo'lgandir demoq. Sayyuz odamlarini tarbiyasi ham balki o'shaning uchun boshqacha bo'lgandir. Hali bunaqangi darajada erkinlik bo'lmagandir. Lekin gap so'zlarini qarang-da, mana men ko'rib qolaman internetlardan ham. Voy, shunaqa aqlli gapirishgan bolalar, kichkina yosh bolalar, bitta fikr so'rasa shunaqa aqlli gapirilgan, demak ular o'qigan. Ularda tarbiya boshqacha bo'lgan. Hozir o'zbek tilida qiyin. Informatsiya juda ko'p. Bugun nima ustidan kuldigan? Abitsenani miloddan avvalgi minus bo'ladi-ku. Ya'ni miloddan avvalgi bo'lsa, 1800 287 211 bo'lgan bitta odam. 211 miloddan avvalgi. U kulyapti, teskari yozib qo'yibsizlarda. Tug'ilgan qarayapti, teskari yozib qo'yibdi. Maktabdagi narsani qo'yib kulyapti-da, u teskari bo'ladi-ku miloddan avvalgi o'zi. Keyin pastdan tushuntirishga kommentlarda bu miloddan avvalgi, bu teskari ishlaydi. Bularni qaranglar, yozib qo'yganini deydi. Teskari yashagan ekan deydi. Tezib shunaqa avlod deydi, chiqib. Ko'ryapsizmi? Keyin ertaga sababchi bo'lib qolishimiz kerak emas-da. Mana shunaqangi yoshlar qayerdan keldi deganda, xuddi bir oqimga o'xshagan narsa-da. Bular qayerdan kelyapti? Men o'ylaymanki, san'atkor bilan, mana shu ijodkorlar bilan, ayniqsa tabobatdagi xodimlar, o'sha yerda xizmat qiladigan odamlar, shifokorlar haqqi yo'q-da. Unda. Xato qilishga ham boshqaga ham haqqi yo'q. Chunki ideologiya bu miya. Miyasini san zaharlaysan, boshqa qilasan. Anular agar tanasiga ozor yetkazadigan bo'lsa, bilimsizi. Bunisi uni fikriga, ma'naviyatiga teskari ish qilib qo'yadi deb. Ma'naviyat tushunchasi aslida tushuncha sifatida u g'oya sifatida chiroyli g'oya, lekin uni
tıkılış gerek bulmayan cöller geçe tıkıp taşa badge ortaşı diye yani onu bilasma onu doğru çöntürüş gerek bu gendi ya oşada doğru çöntürme yani doğru çöntürme man evet man kitap de man hiç 5 mert okuyamam çumayamam barbur yo man evet degen terminge mana bu manavet degan qolib bilan qilinadigan ishlar uchun hech kim ta'rifini bermagan konkret namiradi. Hamma har xil tushungan, hamma o'zbekchiligan, dinam, hamma narsa. Kim dinni o'ylagan, kimdir mentalitet deb tushungan buni, kimdir senzura deb tushungan. Endi bularning hammasi jamlanganda o'shanga ham kiradi. Bularning hammasi kiradi o'shaning ichiga. Endi uni kirmasligi ham mumkin deng qiziq. Lekin nima deydi? Manaviyat ki xizmat qiladigan narsa bo'lish kerak deb kinolarda ham obязательно bu narsa bor o'zi aslida. Haligi aytmoqchi bo'lgan narsam hozirgi mana yoshlar vaynlar qilyapti. Shunaqa kanallar ham bor ekanki, shunaqa ham yengil-yelpi narsalar bor ekan. Qurban uyalib ketasan. Vaynlar lekin hammasi ham jo uyalotgan narsa qilmaydi lekin. Yo'q, men demoqchimanki, yo'q. Hozir masalan yaxshi ishlayotganlarni aytayotganim yo'q. Lekin bu jinsiy mamlaqa 18 plus narsalar orqali vayn qilib nima qayib qilayotganlar bor. Menimcha siz o'shalarni aytayapsiz. Qizlarni olib chiqib qo'yib, ya'ni qizlar masalan bemalol ochiq har qanaqa gaplarni gapirishi, boshqa baribir men o'ylaymanki, har bitta narsada o'zini nimasi bo'lishi kerak. Hali stopa bo'lish kerak edi. Balki ularni sovet odami bo'lganingiz uchun. Yo'q, endi balki. Men misol uchun mash bizga o'sha paytdan bo'lgan, bizda ham hali naqa ochiq gapira oladigan nima. Biz ham kulib hamma narsani to'g'ri qabul qilganmiz, lekin baribir qanaqadir stopor bo'lganda. Albatta ko'p narsa paradoksal bu yerda biz jamiyatda hozir chalkashib ketdi-da, aralashib ketdi. Mana siz aytayapsizki, sovet paytida mana ayollar ham, qizlar ham, erkaklar ham kinoteatrga borgan kechasi tushib kino ko'rganlar, madaniy hayot bo'lgan bunda bir aylanib turganda. Teatrga borganda. Mana kechasi ham hayot bo'lganda bunda qarasangiz-da, madaniyat bo'lgan hozir unaqa emas-da. Hozir kechasi faqat Toshkentdan tashqari boshqa joyda hayot yo'q, misol uchun kinoteatrga borish yo bir madaniy hayot yo'q. Men qisilib ketdi-da, keyin bitta bum bo'ldi, bitta ochilib ketdi-da. Anaqa bo'lib ketishni boshladi. Siz aytayotgandek odamlarni ham ular ham bekordan bekorga davom ettirib ketayotgani yo'q, chunki odamlar ularni ko'ryapti, reklama kelyapti, pul ishlayapti. Konechna qilaveradi-da. U qachondir to'yingandan keyin tugaydi bu. Bozor iqtisodiyoti deydi, bozor iqtisodiyoti to'g'ri. Yo, endi bu narsa yaxshidir balki. Har bir narsani o'zini boshlanib tugash vaqti bo'ladi. Bu tugaydi. Bir kun kelib odamlar boshqacha fikr qilishi ham boshlashadi. Bunisiga ham masalan ishonaman. Bu ham bir vaqtincha. Prosta demoqchimanki, ertaga shu odamlar ham shu narsasini ko'rib, shu ijod mahsulini uyalib qoladigan darajada bo'lmasin deyman-da. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin da. Bilmayman shuni. Voy qanaqa qilgan ekanman. Internet uchun, uni tushunish uchun o'sha bitta leveldan ikkinchi levelga ko'tarilish kerak-da. Bo'lish kerak-da. U leveldan ko'tarilmasa hech qachon oldin yomon qilganini bilishingiz, oldin tupoy bo'lganingiz bilish uchun siz asal aqlliroq bo'lishingiz kerak. O'shanaqa. Uchun o'zini ustida ko'p ishlash kerak, izlanish kerak, shunaqa narsa. Masalan, bu podkast o'zi boshlanganimizga sabab shu, ya'ni masalan podkastdan keyin dalshi nimadir kursini o'zi masalan biz aytayotgan mana shu suhbatga kinoni ili bitta hikoyani ili asarni ili bitta shaxs haqida o'qib ko'rdim. Masalan men Nodir aka bilan o'sha Sokratis bilan suhbat qilmaguch Shuhrat Abbosov haqida bilmasdim. Bu bilardim masalan, bu bilganman. Prosta odam kinolar bilan o'zini haqida bilmaganman. Juda ko'p Didor teatri haqida bilmasganman. Juda ko'p nomlarni eshitib keyin o'zim ham qiziqib ko'rganmanda Nodir akani o'zini nimasidan keyin. Shunaqa masalada ham ularga masalan ular o'zi borolmadi u narsalarga, masalan maktabda aytmadi kimdir unga yoki biz televizorda ko'rolmadi u narsalar, lekin baribir kimdir yetkazsa ular ham ko'radi o'sha narsani-da. Bizda keyin mana bilmaymanda bir katta odamlarda bor statistik bor, mana odamlarni mana shu chiqayotgan narsalar boshqaradi deb qarashadi-da, boshqaradi qaysir ma'noda, ya'ni odamlarni o'ziga juda past baho beriladi-da. Masalan menga masalan har qanaqa nima deydi tuppizm bo'lgan narsalarni ko'rsatsangiz ham men unga ergashib ketmaymanda, chunki men uyarman o'zimga-da. Anaqa endi, demak siz filtrlaysiz. Ha, menga mana shunaqa ko'rishlari menga nisbatan mana odamlarni nima deydi ongi past deb ko'rishlari ba'zida haqoratda ham tuyuladi-da.
Ba'zi asosli. Ya, mana bizda shuni tushunish kerakki, har birta odam o'zi uchun o'zi tanlov qilish kerak, xohlagan narsasini ko'rish kerak, xohlagan narsasini filtr qilish kerak. Odamni o'zi qilish kerak. Kimdir ular uchun qilib berish kerak emas. Lekin bolalar deb o'ylashadi-da, ko'radi mundi bo'lishadi. Yo, o'sha bolalar, o'shani hisobiga. Lekin siz aytayotgan narsangiz juda ham to'g'ri. Agar qaniydi hamma shunaqa bo'lsa, masalan, yaxshini bilish uchun yomonni ko'rish kerak. Yomonni ko'rish uchun yaxshini bilish kerak. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimki, hozirgilar qanaqa mana ayrimlari bugungi yoshlarda bor-da shunaqa. Yomonni ko'radimi? Ah, shunaqa ekan deydi, uni orqasidan ham ergashib ketaveradi. Lekin filtrlasa, uni ixtiyoriga siz qilib berasiz. Masalan, bitta kinonida u ko'radi-da, bu yaxshi narsa ekan-ku, o, mamuti yomon narsa ekan-ku, deb agar o'zi fikrlaydigan bo'lsa, unda yaxshi. Demak, biz haligi yaxshi yoshlarni uchun sotsiologik tadqiqotlar kerak, unaqa narsa bizda yo'q. Bu o'sha bizda iqtisodiyot, sotsiologiya, O'zbekistondagi boshqa muammolarga qarab ketyapmiz. Shoir opa, biz har doim podkastda iltimos bilan yakunlaymiz, ya'ni kelgan mehmon masalan, ko'rib turibsiz, bu Qashqadaryo, bu Surxondaryo. Bu Surxondaryo, bu Qashqadaryo, men Farg'ona, uchalamiz вообще Uchqul universitetda, Uchqul joydan bo'lgan bolalar, lekin bizam birlashtirib bitta g'oya. Uchqul yoshda. Bizam birlashtirib bitta g'oya bor, ya'ni shior qilib ishlatamiz, ya'ni kanalga har bir inson qayzironida plus degan shiorimiz bor, ya'ni har bir insonning ichida baribir bo'ladi o'sha pluschasi. Plus so'zini o'zi tushungandirsan, ha, plus deydi mana qanaqadir mana basharasiga tinmay, nima deydi, qo'rqmay haqiqatni aytib tashlaydigan, masalan, nimaga-ku desa, ha, plusda baribir aytaveradi deydi. Yoki boshqacha shutka qiladigan, yoki boshqacha open mindedroq odam bo'lsa, ha, plusda deb qo'yadi. O'sha anjon shevadagi variant, u internet slangga aylanib ketgan, shuni olgandik. Shuni aytishni so'raymiz har zamon mehmondan. Har bir inson qaysi ma'noda plus shu jumlani qanaqadir aktyorskiy qilibmi, o'zini usulidami, farqi yo'q, xohlagandaqa aytib berish mumkin. Ha, sen iploslar har narsani tegiga yetishasan deydi-yu. O'shanga o'xshab. Sizlar yaxshi ma'nodagi iploslar bo'linglar. Mani tilagim shu. Ya'ni iplos deganda iplos shunaqa zo'r ekan. Yomon iplos ekan bo'linglar. Harakat qilamiz shunga. Rahmat. Katta rahmat. Sizlarga hammalarga omad, ko'proq o'qinglar, ko'proq o'rganinglar. Kinolarimizga kelgan sharaflar kattagon. Da, xudo xolasa. Bu masalan, bu kinolar men uchun kultli kinolar. Biz bu kinolarda o'sganmiz. Da, men o'zim. Bizam menimcha bu kinolarda o'sganmiz. Rahmat katta, lekin sizga pul to'langanmi yo'qmi bilmaymiz. Kinolar uchun rahmat. Kinolar uchun rahmat, ekigansiz uchun ham rahmat. Rahmat sizlarga. Chaqirganingizga ham. Mayli bo'lsin. Xo'p.